o'zi siz boy odammisiz marhum o'sha islom abdug'aniyevich karimov o'zlari ko'targanlarda какihinalarniga tez yetib borardi gap yana nima gap nima gap yana nima gap nima gap yana nima gap o'tirishlar niagay prezidentskiy takta hokimiyatda ishlaydigan odamlarga hozir oxirida bitta rek bosiladi у'жh bosilganida hammasi trek manimcha hammasidre ketyapti aka уже boyatdan beri прямой eэfir man bun nima man bui nima kolbasami aили baliqmi buyo buni shashlikka o'xshagan narsa qilib qo'yib turasizmi telefonlaringizni yashiringa telefon man mana bu hozir <laughs> modada aka mana buis boshladingmi reklama qilishni boshladik nima yozpsi <laughs> любой narsa yozasuqiib hamma narsani berdirib tashlayapsiz gap borku yegan og'iz uyalar <laughs> deydiyu aka o'sha yegandan keyin mojет ozgina uyalib hech narsa so'ramasdan o'tirasizmi deb o'ylayapsin ab siz aksincha arniniga cho'p tiqyapsiz bo katta qo chiqib keladi chiqmasin aka врое нормальный unaqasi bo'lmagan hali tekshirmay man o'zi anaqada o'zim operatorlik qilaredim что bolalar bugun включать qildi красавчики o'zi ikkalamiz edik boshlaganda konsert boshlanish end gapirsangiz bo'ladi ikkalamizdik keyin hozir ketdi komanda mana shu ko'rayotgan bolalar undan tashqari yana удаленныйda boshqa bitta bola montajer ko'ring koperater qizimiz bor poлный tekstlarni hali ko'rasiz tekstlarni yozyotganda boshqa biz yozganimizda воsще bunaqa chiqmas edi gapimizni anaqa bunaqa deb yozib qo'yardik запис ketyapti qaysi biri yoqdi sizga aka hammasini необычный ku qorn <laughs> ochligida tanlamaydi deydiku o'zi yaxshi narsalarda такой ishtahani qitqillab qo'yarkan й shortakkia deydimu o'zi bu narsa gaplashayotganda yaxshi ketadi gaplashyotga ermag yaxshi ketadi to'g'ri qanaqa paytlar yaxshi ketardi prodyuserdan so'rash <laughs> kerak ayanaanaa tekin bo'lsa yaxshi ketadi ha tekin bo'lsa тем более zo'r ketadi zo'r ketotgandir aka sizga hozir juda hozrjudh uchun qattiq gapirmang dilim og'ritmay deyman sizga suhbatda ham hozir kichkinalarniki tez yetib boradi ha qanaqa quib tez yetib boradi aka siz pastroqda bo'lsangiz qanaqa tez yetib boradiz siz pastroqda bo'lsangiz boshqalar balandroqda bo'lsangiz ularnikini sekin borasi sizniki tez boradi endi n duo qilish bilan duo qilish farqi borda o'n yildan beri bitta kvartirada yashayveradigan hamma уе biladi o'zini bal bugun kim salfetka olib keladi bugun kim choy damlaydi suv ham quyib yuborsak hozir <laughs> rosa ko'p suv quyar kanmanyo' beraymi yo'q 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 suv yaxshi ishqilib tegimizga qo'ymasangiz bo'ldi oxiri mana bu yonib o'chib turarmidi o'zi man anaqaman kim mana bu да yonib <laughs> o'chishi kerak o'zi bo'ldi qonun bo'yicha tekshiraylikchi alhamdulillah endi bir faqat gaplashib narsa mana bu yeb o'tirmasdan gaplashsakchi otsiz ham ketadigan vaqtingiz bo'lib qoladida ozgina to'g'rimi to'g'ri shunaqa qilamizmi ko'rchi oldin hazillashyolman so'ramasdan ani nima deydi so'rab berguncha urib ber deyishadi o'sha boyagi gapda aka suhbat televideniya emas vaще umuman internet bo'lganligi uchun aka uchuneaka lekin lekin shitir shitir bo'ladi shitir pip boru uni o'rniga biz anaqa kitoblar varolab yuboramiz shitir shitir qilib yuboamiz so'kishni chunki ota onamiz ham ko'radida u videoni конечно so'kishimizni eshitganim o' bizga g'alati o'zi прoсто so'kish kerak emas so'kmanglar sizlar ham biz ham so'kmaymiz просто hozir man aytganim чтобы siz hamma границаni tushunib olishingiz uchun то есть граница yo'qligini tushunb olishingiz uchun endi baribir hammamiz ota onamiz tanay beradi конечно yaxshi nima qoldirish uchun to'g'ri farzand yuraveradi farzand bitta yutuqqa erishsa bitta xursand bo'lsa ota ona o'nta xursand bo'ladida o'a agar farzand bitta qanaqadir omadsizlikka uchrab nimadir bo'lib qolsa ota ona o'n marta undan ko'proq siqiladi hisqiladi to'pa to'g'ri да mo'min musulmon odam manimcha shu faqat o'zini o'ylamaydi uni ortidagi ota onasi oila a'zolarini yuzi status deydi obro' deydi hurmat deydi ertaga ko'cha ko'yda qanaqa bosh ko'tarib yuramiz deydid hammamiz ham misol uchun har xil viloyatlardan kelganmiz misol uchun u yoqda ota onamiz kuzatib o'tiridi ertaga qo'ni qo'shni chiqib o'g'lingni ko'rdingmi qara nimalar <laughs> qilib yuribdi desa bu ota onaga isnot bu narsa to'ppa to'gri shuning uchun ham o'zim ana vыпускlarni harakat qilaman ko'rmaslikkada chunki выпуск ko'rishni <laughs> boshlasam man uydagilarni ko'zi bilan ko'ramanda qarab turib bin sarik nima deyapsan voy shunaqa ham gapiradimi yo'q kalla qo'yib qo'yaman bi tomondan o'zizni o'ziz odamzot o'zini o'zi nazoratham qilib turishi kerakda baribir ko'rmasdan turib o'taz uydagilarni ko'rib manga qara gapirishdan oldin mana bu narsani ko'rumiding o'zing sal gapirsang odam ko'rib turishi ham kerakda hozir ko'rmasangiz bu yoqdan bosaversangiz bosaversangiz yo o'zi biladida gavlii biladi конкретно u ko'rsa bu narsa chiqib ketishini biladi o'zgartiradigan narsa yo'q uyora man <laughs> barma, ha, yani, ma bilemana, bir marta ham uh. otam bilan mana uh. ma bir yarim yil bo'ldi a gaplashmaganmiz otam mendan nima qilasan deb so'ramaganlar man ularga nima qilishimni aytmayman uyda onam bilan bilishadi boshqa qilishadi lekin proyekt uzatib borishadi наверное да endi uydagilar ko'radi otam ham ko'radimi ko'rmaydimi bilmayman lekin biladilar lekin mendan so'raydi man bugun syomkaga ketib chiqib ketdim qanaqa syomka nima u yoq bu yo so'ramaydilarda chunki balkim ishonsalar kerakda chunki man misol uchun ko'rsataman man o'tirib ko'rolmayman ular bilan birga bu buendi yoshlikdan bu an tariyaga ham bog'liqda otaona bilan baribir bitrda o'tiribdi qanaqadir kinoni ham biz ham yoshligimizda misol uchun anauvi titanik filmlarni ko'rb o'tiradigani sahnasi kelib qolsa сразу bir narsa bo'lib qoladi bitta joyga borgiz kelib qoladiuxlayman bo'lib qoladi to'qqiz to'qqiz yarim bo'lgan bo'ladi misol uchun mayli bugun man qulaman nimaga ertaga yakshanbayu yo mayli bo'ladida z sahna o'tib ketgan ekan indama qaytib ketadi nima bo'ldi uyqum kelmayapti to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri oldin ko'rib bo'lgansiz o'shе million marta bu senani bitta o'yiizda o'tirib bir sekundlik ikki sekundlik narsa bo'lsa именно такой nq teskari qarab deb yana qaytib kelasiz уже televizorda hech narsa yo'q xuddi xuddi pastda nimadir yugurib o'tib kea past o'zi kinoni yoddan bilamiz конкретный просто endi i shu ikki uch sekund oldin harakat boshlanadi endi mana biza paytimizda shu yoshligimizda o'n besh yigirma yil oldin yoshligimiz paytida bizada unaqa ani planshet ipad unqa telefonlar bo'lmaganda qanaqa qilib nimadir chalg'itishni bilmasdikda chiqib ketardi yokiu xuddi o'zimiz o'sha sahnasiga kelganda xuddi o'zimiz uxlagangay solib olardik var juda judaham uzoq bo'lsa <imitra> to u eshigigacha <imitra> borguncha <imitra> oi o'shaning uchun o'zi o'ziz uxlaganlaga <imitra> solib uxlagandek qilib qo'yardi shunaqa hozirgilar qo'lida telefon borku име shu sahnasiga kelib qolsa telefonni olib раi nimadir bordi, endi borda bordi o'sha. I sahnani ham anavisiga bog'liq edida agar sahna bitta ani bir beshmmint o'tib keladigan bo'lsa o'shanda a turilmasdida mundoq o'girilib nimadirlar toli agar bir uzoqroq bir 2-3 minutlik sahna bo'lsa bu же turib erinmay borib aylanib keladi. yoki yoki daramiz yetadi. qaramay tur dedida o'sha Men qaramay tursam, bu yoqqa qarab turardik kulib turardik ular bo'ldi endi qara bu ham bir oddiy bitta misol detal mana tarbiyada leg buda onani oldida bunaqa narsalarni ko'rishni o'zi bunaqa narsalar gapirib yoki boshqa qilish ota ona endi o'zini ish o'ziga ishongandek farzandiga ham ishonadida shuning uchun ham misol uchun mana siz aytyapsiz bodan beri bir yarim yildan beri anaq qilmayman deb demak siz shu bir yarim yil ichida ota onangizga bir nisbatan qanaqadir bir negativ fikr yoki bir qanaqadir bir uyat keltiradigan yoki bir qanaqadir gap so'z olib keladigan xatti harakat qilmagansizki sizga aka shu indashmayapti bir yarim yil davomida demak siz xursand bo'ling siz to'g'ri yo'lda ketyapsiz manga hozir udar tegdi man balkim balkim qo'o haligahaили tangani ikkinchi tomoni ham bor borzi tashlab qo'ygan ha u ham bo'lishi mumkin mumkinoxiri pichoq suyakka qadalib turib shundoq kirib kelsangiz bugundan o'g'lim bir yarim yillik proyektingiz tugadi endi qani manau yoqqa <laughs> <Ne>. o'tiringchi <laughs> <laughs> bo'ladi bo'ldi bitta bitta ko'ratsalar har bitta sekundagacha hmm. <laughs> y man uni ko'tara olmayman borku yo'q manda adam ko'radilarda короче ko'rdim san mana bu yerda manga nimadir debsanmi deydilar ye dedim значит adam yaxshigina ko'rarekanlar dedi yo'q ada sen nimaga unaqa deding nima deyman endi jim o'tiribmanda chunki bir javohir zokirov bilan выпусk bo'lganda shu odam bilan gaplasha olmayman unchalik oyim bilan zo'rman у odam bilan расстояние bor gaplashgim keladi o bir o'zimcha gapiribmanda uni odam ko'ribdilar keyin nima sen bilan gaplashaman o'tirchi dedilar mana shu turmib bo'ldi madi bo'ldim bora qolay deyapman неудобный bo'lib ketyaptida вбще baribir ota qattiq qo'l bo'ladida ot qo'ran farzand hech qachon bir yomon ishga qo'l vurmaydi deb o'ylayman endi a бес предел bolalar bo'ladiku oilasi ota onasini ham hurmat qilmasa farqi yo'qda unga unga farqi yo'q biza endi unaqa emasmiz deb o'ylayman man misol uchun unaqa emasman endi sizlarni bilmadim yo'q man boyagi gapdan keyinda mandam нач har bitta ko'rsalar hozir значит xavotir olyaptilarda shu bolam shu bir orada etib qo'yadilar sardor ko'p gapirib yuboryapsan bo'ldi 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 harakat qilaman kamroq gapirish kerak ko'p gapiryapsan mehmonni ham mehmonni ham ko'rinishiga qara gavdasiga qara ko'p gapirib gapiribyorma katta kichikligiga qaragin degan bo'lsalar kerak mehmonni ham anaqa qilmaydilar o'zi yo manimcha gapirayotgan gaiotgan qo'rqayotgan bo'lsalar kerak yo'q unaqa gap so'z qilayotganingda слишком berilib ketma xato gapirib qo'yma deydilarda endi har xil nozik temalarga deyman man o'zimni temam o'sha ko'proq ijod bo'lganligi uchun ijod taraflama qolgan tarafi уже mehmon agar ijodga tegishli bo'lmasa ijoda emas boshqa temada gaplashib ketaveradi mikrafonda aytiladigan gap bor mikrofonda aytilmaydigan gap bor да да вот uydagi gap ko'chaga chiqmasin deydiku xuddi shunday narsada ko'chadagi narsa ham uyga kirishi kerak emas да да endi shuni контrol harakat qilamiz чт bu internet proyekt bo'lganligi uchun ba'zida lekin shu ham anu yaxshi ta'sir qiladi shekilli o'sha gapirib olgan joyizga anav varona qo'yib yuborasiz bo'ladi buni oibkelsar kesmaydi hamda gapiri t gairb tayz kesmaydi ham kesyapmiz manimcha qanaqa kesamiz u ham bitta bitta dona so'z bo'lib qolsa nimadir bo'lsa zerikarlikan olibzrikarli zerikali bo'lsa boshqa hech narsadan bir anaqa zerikarli bo'lsa kesib tashlaydi faqat reytingni qayeran olish kerak okay, unda mana shu gaplar bilan tresh kerak aka tresh <laughs> kerak lekin qol hazır... oynab vering tresh kerak shunaqa <laughs> narsa er bo'lib qoldiki yani endi bu bilmadim endi bu qanaqa qilib qabul qilinadi man misol uchun o'zim endi ijodkor sifatidadam mm. hozir shunaqa jinniliklar qanaqadir kurakda turmaydigan gaplar gapirilib uyatsiz qanaqadir xatti mm. harakatlar besanaqa o'ziga yarashmaydigan xatti harakatlar videolar yoki qanaqadir shunaqa intervyular Mm -hmm. kurakda turmaydigan so'zlar bilan qilingan janjallar bo'ladiku piarlar yeah. черный piarlar да o'shalar lekin zo'r kontent bo'lyaptida lekin mana bu yerda qanaqadir aqlli gap gapirsangiz yoki bir qanaqadir birovga foydasi tegigan ibratli roliklar qilsangiz bir b bir minutlik qilsangiz ham oshani ko'rmaydid o'tkazib yuborishadida да lekin manabuyerda uch minutlik nimadir lala lalalalani lein boshidan oxirigacha ko'radi ikki marta bizada mana relslar olib chiqamiz suhbatlarimizda и orasida mana bunaqalari borda haqiqatdan bir qaysidir hayotga to'g'ri to'g'riqanqa zo'r fikrda bir aqlli fikr deymizmi shanaqalar ham bor и orasida jinniliklar ham borda и boshida qo'yyotgandik bilyapmiz jinniliklar nормальный olib boryaptia qanaqadir voqealarni jinni voqeani gapirib bersa ham yaxshi prosmotr olyaptida bir qanaqadir yaxshi foydasi tegadigan narsalarda вообще просмотр yo'q и bizani montajor bolalar aka deyapti mana bu narsa слишком aqllilik qilib tashlayapti balki olib tashlaymiz deb предлагать qilyapti treshroq narsania nimaga chunki просмотр boshqa odamlar shuni ko'ryapti man aytdim давай balans u'shlaymiz dedim конечно buni ham ko'rsa misol uchun bir ikki yuz mingta uch yuz mingta odam ko'rar treshni oddiy narsa bir ellik mingta odam ko'rar deyapman ellik mingta odam bu bitta stadion deyapmanda хотя бы stadionga bir nimadir yaxshi narsa etilganimiz baribir tursin s kichkina bo'lsa ham mayli anavi treshlar chiqib ketaversa ham zato bizlarga olib kelib suhbatimizga olib kirib qaysidir fikrga chiqaradimi deb balans ushlashga harakat qilyapmiza kichkina bo'lsa ham kerak deydiku kinoda o'sha kichkina bo'lsa ham kerak deydii sizga внимание yetmayapti unda ko'rishamiz unda assalomu alaykum hammaga assalomu alaykum nima gap suhbat muxlislari va dilshodbek atabekovni ham ashaddiy muxlislari ular yoshi ancha katta va kichkinagacha ujе bor chunki ular o'ynagan kinoni anada yozilgan kichkina tabib boy badanlarim jimirlab ketdi uni ko'rganda вообще man tasavvur ham qilmagdim o'sha payt что man o'sha yerdagi geroy bilan gaplashib o'tiraman deb shu narsaga nasib qilganiga rahmat opshem suhbatimizni boshlaymiz sardor rajabboy va bizadagi mehmon dilshodbek kattabekov assalomu alaykum yana bir bor vaalaykum assalomu alaykum demak nima gapda bugun kichkina tabib все bo'ldi bizga bizgacan vaqt o'z nihoyasi yetdi sekin ka masala ei ko'rib k nima qilib yuribsiz aka man to'g'risi щ ijod qilmayapman ijoddan ancha chetlashib o'zi bo'ladiku ijodkorda ham shunaqa holat depressiya deydi ha hech narsa yoqmaydi payti bo'ladi to'ylar har kuni to'y ustiga to'ylar daromad keladi syomkalar boshqa bir narsalar lekin shunaqa paytlar bo'ladiki shular ham yoqmay qoladi odam hayotida bo'ladi manimcha o'ylayman bu hammada bo'lsa kerak erkak ayolda depressiya deydimi даа конечно просто tanaffus bo'ladi o'zi ko'ngilga solib qo'yadi да hech n xohlamayapi demak xohlamayapsizmi уже qilish kerak emas uni majburlab mana bu yoqmagan ovqatni yesangiz ham qoningiz to'ymaydiku m g'alati o'tadi xuddi shunday narsada endi o'tgan yili uylandim bo'ydoglik bilan xayrlashdim hozir asosan bor e'tibor shu oilaga e'tibor hmm. qaratilyapti lekin u oilani ham o'ziga yarasha mas'uliyati narsalar ko'p ekan oldin uylanmasimdan oldin besh mingam bo'lsa hozir uylanganimdan keyin ming so'm qoldi shunaqa bo'lar ekan ko'pchilik uylan uylan deb rosa tanish bilishlari oka ukalar qachon uylanasan uylanmaysan tezroq uylan uylan deganlar ham hozir bekor sani uylantirib qo'yamiz nimga yo'qsan umumanругyoq san vashе uylanib yo'q bo'lib ketding oldin ikki uchlargacha yurgan paytlarimiz bo'lganda to'rt beshgacha yurgan paytlarimiz ham bo'lgan ijodkormiz kechqurun to'ylardan syomkalardan bo'shab kafelarga borib o'tirib chaq chaq qilardikda hamma o'rtoqlarim vahila ketardi uylanganda ham man bular ikki uchgacha o'tirib keyin ketishardida man bo'yda bo'lib turib to'rt beshda ketardimda hozir o'shalar ikki uchgacha o'tiribdida man yo'qman просто yo'q man da ikki uchgacha hammanemasa to'qqiz o'ndayq bekor nima oldingi davring yaxshi ekan biz sanga maslahat berib uylan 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 degandiku bizla nabor sani qo'ldan chiqaramiz deyishadi uylangandan keyin ham tinchimadi yo'q chunki m man uylanmaganman mana uylangan bizda mana mana shu ikkalamiz ikkita taraflama aniqlamiz hozir aytyapsiz man o'ylayapman так man уже mana bitimga yerimga qon bo'lib ketdim atrofdagi gaplardanda xuddi bir endi yangi narsani eshitayotganimdek uylansang bilasanmi sanda u bo'ladi bu bo'ladi man aytdim aka dedim mana shu o'qigan aytgan narsangizn bu kitob deb oladigan bo'lsakgz bu kitobni man varoqlar o'qiverib o'qiverib charchaganman bilaman что vahli uylansa bolalar katta bo'ladi vohliy там bu bo'ladi bu hamma temasini bilaman desam endi baribir aytamanda chunki bilishing kerak faqat shu tema да <laughs> mana yani, sizda ham <deyem>, prимеrnо shunaqa bo'lgan bo'lgan ha bir besh olti <laughs> <laughs> yil <laughs> <laughs> davomida <laughs> qachon <laughs> qachon <laughs> qachon <laughs> bitta san qolding qachon qachon bo'ldi mana o'tdi hamda ertalab mana завтрак qilganda ham mana duo qilganda ham shu gap har duoda uydagilar oсобенно juda xohlaydi shu tezroq uylansin yaxshi joylardan kelsin boshqa qilsin ana kuni buvimni yoniga kirib buvi mumkin desam shun uyg'onib ketdilarda ha tinchlikmi dedilar yo'q o'zi gaplashmoqchiman suhbat qilmoqchi edim desam nima bo'ldi man kelin topdingmi deyaptilardayo q nima bo'lsa o'sha yoqqa olib boriabu просто gaplashgim keldi sog'indim sizni просто oddiy o'tirib gaplashib tushunmayaptilar hali ham savollar beryaiara yana shu to'y kelin san qidiryapsanmi shunga bu dedim buv uchun g kaо gaplashgim qoldi kelmay ketdim man lekin maslahat beraman baribir uylanish kerak ekan vaqtida uylanib qo'yish kerak ekan chunki hmm, yigirma yoshdagi sevgi boshqacha bo'ladi yigirma beshdagi sevgi hmm. o'ttizda уже boshqacha qaraladi o'ttiz besh yosh o'tgani sari sovib boraverarkan ko'nglingiz borkuulan hmm. e hmm. ko'rdim uni i̇şte eshitasin uylangan o'rtoqlarimni ajrashganini ham ko'rdim boshqa unaqa narsa qiziq emas ekan odam автоматически психологически ruhn o'zi shunaqa bo'lib qolar ekan uylanmasdan yuraversam ham bo'lar ekan deyirkan o'sha darajagacha borib qo'lmang deyman shu man ham shundan xavotirdaman hun agar yaxshi qizlar bo'lsa yozinglar hozir zamon o'zgardi bolalar emas qizlar yozyapti yozinglar kutaman sizlarni sevishamiz keyin to'y qilamiz ha to'y qilmaydi faqat sevishadi borku chataq bola bu yozmaylar menga sevishmay qo'ydim bilasanmi qanchadan beri sevishmayapman qilish uchunda bo'lajak kelinga tushunsin что man гулящий sevishib yuradigan bola emasman to'ppa to'g'ri uyim joyim deydigan yaxshi uyga borib ishga borib полный klub mulub aylanishlar вобще yo'q topishim yaxshi высший образование bor endi orqaga qaytamiz orqa zaloli zalolat bo'lyapti orqa <laughs> degan ja orqa emas aka o'tgan kunda unchalik bu yillab orqa o'ta voq mana bunday bo'lgan bu qaysi bir bila shunaqa maqtab maqtab yo bittasi aytdida nima deydi agar kimnidir topmoqchi bo'lsang o'zingga ствующi o'zingni o'shanga mos hayoting bo'lsa o'shanga mos odam topasan как ko'r ko'rni qorong'ida topadi degan yoki ribak ribaka deydiyu то ест o'shalarni o'ylab qolib уже anaqa juda to'g'ri xayolnda shunda qanaqa ayol bo'ladi deymi aytaymi гуляsha конкретно kecha tavba qilib haligi bir yil davomida aroq ichib chakib yuradida ro'za kelib qolgan o'ttiz kun chakmay aroq ichmay anaqalar o'zidan bir fozilu bir narsalar yasab ol bir narsalar qil deydi o'ttiz kundan keyin ertasi kuni qarasan yana уже o'sha unaqa bo'lishi kerak emasda yil davomida o'sha ishni qilish kerak man oldin o'zimga bahona qilaredim то есть bir period bo'lgan ko'p ichganmanda haqiqatan har kuni bazm bo'lardi bilmayman nimaga sababi yo'q edi просто o'tirib bolalar bilan ko'rishib nimadir qilib ichishimiz kerak edi и ro'za kelganda endi ko'pchilik oh ro'za там yo buyoq bu ichmaydiyu manda наобороt брот manda boshqacharoq motivatsiya bo'lardi har kuni ichyapman alkash bo'lib qolmadimi o'zi o'zi ichmasdan ham yura olaymanmi deb ro'zani ichmasdimda keyin то есть qani boya aytgan odamedid tortmayapti mani это хорошо ro'za tugagandan keyin так bolalar nima gap ketdi yana bir yilda короче тоесть это qanchalik manga nhoir biz kim bilan o'tiribmiz ну хотя бы ko'pchilik ham alkash bilan o'irai halla qayerqa qarayapti televideniya qayerga qarayapti televidonia qaa qarayapti mahalla oyapsizman mahalla bilasizmi deydi ota onamga aytadida shu bolangiz juda bir yaxshi bola har doim ko'ngli ko'ksida har doim yaxshi mahalla bilmaydi yaqinlar bilmaydi ular bizani ko'rib yuradiganlar u спокойный an nima deydi ichkarida зданияlarda qayerdadir hech kim ko'rmaydigan joyda o'tirsa ko'rmaydida hech kim menimcha siz mahalla uxlayotgan paytda chiqib ketib turib mahalla uxlayotgan paytda kirib kelar kansiz shunaqa shunaqa uyg'onishdan oldin kirib keladiz shunaqa shunaqa uyg'onishdan oldin ba'zida bitta ikitasi ko'rib qolb sariy a desa ishdan charchab manshaaqada unda mayli insofini berar deb endi bilmayman insof beryapti shekilli shekili yaxshiligi bo'lsin shu narsani tan olishimni o'zi bir anuda nima deydi agar косякm hozir ham bo'lganda возможно обрзhayotim shunaqa ketaverganda aytmasdim manimcha bu narsani shu narsadan как бы qochish emas boy gap yosh o'tgan sari organizm ham ko'tara olmayaptida ko'p narsani vey deyapti o'lib ketasan o'sha de buyo <laughs> so, o'sha odamzod <laughs> <laughs> уже o'zini o'zi uz boshqarib boraveradi уже aql kelib уже yoshlikda nah. qilingan anaqa bo'ladiku endi u bolachilik deydi yoshlik deydi yigitchilikda bo'lib turadi deydi hayot tushunib borgan sekinbu umr oxirlab borayotgan his qilganingiz sari uj. uj. уже o'zinizda boshqacha narsa tayyorlab borasizda уе to'g'ri hayot an psixologическиy ham tayyorlab boladid odam o'zini ham fiziческиy ham pсиxологический вот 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 психологический misol aytaylik mana kitoblar o'qish yoshida kitob o'qish desa ko'ngli mayner edi mani dodam rahmatli ros aytardilar kitob o'qi kitob o'qisang oku, yani odam bo'lasan ko'p narsani bilasan end nima qilaman odamlarni вообще tushunmasdim men kitob ochib o'qib o'tiradi g'alati emasmi o'tirib nimanidir постоянно o'qib oku o'tirish o'qish вообще yoqmasdi kino ko'rsaakeyin да лучше kino ko'rgan endi bu ham bir tomondan yaxshiyu но no. vaqt o'tgandan keyin o'sha sekin же o'zgarishlar bo'lyapti kitob o'qish boshlandi просто tushundim что bu narsa как бы mentalni kerak и sport mana yugurish yugurishni yaxshi ko'ramanda ertalab turib yuguradigan odamlarni tushunmasdimda nima uchun mazza qilib uxlamaydimi ha mazza yo' yuguribmana kerak bor qaysi jinni ertalabdan turib yuguradi aqlga sig'masdida mayli na zalga boradi e, chunki hozir o'zi jinni bo'lib yugurib yuribsiz да да qaysi jinni shunaqa qaysi o'zim jinni bo'ldimda endi yaqinda o'sha e, ko'p aytganman suhbatlarda samarqandga borib yigirma yarim marafon yigirma bir kilometr yugurdim и bolalar sarik jinnimisan boshqa yuguradigan joyi yo'qmi samarqandga borib yana yigirma bir kilometr tomin ketganmi deyapti о tushuntirib berolmaymanda qanaqadir физический bilmayman mana shu o'zgarar o'zgararkan odam endi shuni orqasidan balki uylanib ketarmi yaxshilik kishi bir biri bilan umuman dahli bo'lmagan narsalar yugurish orqasidan uylanib ketarmi y motivatsiya shuda o'zi uylanishga marafondan is qidirs по yo'q marafonda не довоа bir besh kilometrdan keyin ужеch atrofingda kim nima yo'q o'lib qoma o'lib qolmayman yetib oliyg sharmanda qilma xudo iltimos sharmanda qilmay yetib oliny prosta oyoq to'xtab qolmasin deb mana shunaqa manda ham shunaqa ana institutda o'qib yurganmiz yoki maktablada o'qib yurgan paytlarimizda shunaqa marafonlar bo'lib qolardiki spartakiada maktabda institutna o'zia man ham unaqa zo'r yuguraman deb aytolmayman endi bir uch kilometrlik joy bo'lsa ham misol uchun bir kilometrga ham bormagandm bir yetti yuz metr sakkiz yuz metrdan keyin bo'lardida повод qidirar ketdi besherda uch u yo'llarda yugursa reshetkalar bo'lardika shuni tagidan shunday o'tardim shundoq kesib ko'yarim ha bir bo'lib kelardi bu yoqdan oxiri ketgan bo'lardim bu yoqdan bir kelardihammasi qayerdan keldi bu bizni oldimizda yo'q ha mana bu o'tib oldim kichkina bu g manham абсолютно unaqa bir orda zallarga chiqdim ves tashlardim bir eski rasmlarimni ham internetga qo'yishdi solishtirib ko'rishdi semirib ketgan paytlarimka ozgina trenerim конкрет ushadilar haligi habibulla aka nizomov borkan rashid jalolovlar konkret hmm. dieta qilasan beshdan keyin oltidan keyin абсолютно hech narsa yemaysan en i e, biz har kuni ijodkor to'ylarga boramiz tug'ilgan kunlarga ge boramiz yetti yeah. sakkizda da, dasturxon zo'rku da, da, e, birdan tap etib hech narsa yo'qda organizm talab qilib turibdi ko'z qarab turibdi lekin trener ruxsat bermagan o'tiraman mana shunaqa hmm, faqat qattuv banan olma mana shunaqa narsa nars, m konkret tushadim lekin bir ves tashladim oltmish qanchami dimda bir qirq sakkizga tushib oldim hozir yana ellik beshga chiqib oldimda oh, oh, yaxshi bлин dahshat o'pchilik siz kichkinasizu deydi lekin ko'tarib ko'rsa og'ir ekan ekansi mana siz ham boya amin bo'ldinizu suyagim og'irda man sizni qachon ko'tardim boya k'a qaysi payt deb pruflar bormidiyo'q hozir man mana bu stolga chiqishim uchund balkonga chiqqanday bo'ldimu o'shanda ko'tardilarda voy gap yo'qk shunaqa qilib anaqa soqqa qayerdan topyapsiz hozir to'yga chiqmayotgan bo'lsangiz chiqyapsizmi to'yga yo'q to'yda nima tema o'zi o'zi rostdan nima qilasiz to'yda kichkina tabib boshqa to o'ynab berasizmi yo'q durak bla bilmaymanda boshqa bilan sh'ullana ok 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 to'ylarga bormaganmisiz deymanoq siz o'ziz ham to'y qilmaganmisiz ano' qilganman bizda kelmagansizda ana to'y nima qilishingizni bilmaymanda bilmaymand to'ylarda qo'shiq aytardim o'imni qo'hig'im bo'lardi keyin ustoz san'atkolarni qo'shiqlarini ham aytardim ucu ozod aka muhurdin aka yana boshqa boshqa arabcha tojikcha turkcha deylik anav зарубежный qo'shiqlar ham bo'lardida дежурный bo'lgansiz to'g'rimi yo' emas emasmanda dурный unaqa mani repertuarim yo'q edi d keyin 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 уже qo'shiq aytisham qanaqadir jonga tegib е tushunib yetib demak qo'shiq aytishim kerak emas ekan deb turib keyin to'ylarda faqat ведущий ya'ni hmm. boshlovchi hmm. sifatida boshidan oxirigacha boshlovchi sifatida faoliyat yuritadigan bo'ldim keyin boshlovchi sifatida уже mani chaqirishdigan bo'ldi и keyin yana bitta shunaqa narsa bo'ldi oldin bu narsani birinchi bo'lib o'zbek shou biznesida o'sha so, to'ylarda kelgan mehmon san'atkorlardan kelin kuyov tomonidan ota onasi intervyu olishardi да u boshlovchili emas u alohida narsa kamera uchun bitta kamera unga qo'shib beriladi <coughs> bitta mikrofon u intervyu olib yuradi ertaga montaji qo'shib yuborishadi bu ham bitta необычный bir yo'nalishda ham bir keyin herzodben amerikaga ketdi keyin uni yana bir boshqa kimdir qilib ko'rishga harakat qilib ko'rdi bo'lmadi sherzodbin parodiya qiladigan bola sherzodben parodiya qiladigan bo'la hozir amerikada u ham mana shunty kinolarda ham o'ynagan bola o'sha intervyularni olib yurdi keyin u ketdi undan keyin adashmasam kimdirlar qildi bo'lmadi baribir keyin manga aytishdi intervyu olish siz qiling dedi keyin man любой hamma san'atkorlarni deyarli yaxshiman u kim bir qaysi birlarnidir san bormaganman чerный piar qilib bir narsa kimga borsam ham yo'q demaydida halg notanish boshqa boshlovchilarga misol uchun borsa misol uchun yulduz usmonova opa yo'q deydilar uncha munchaga forrux aka yo'q deydilar man munisa yo'q deydi misol uchun uncha munchaga intervyu ham bermaydi ko'pchilik borda endi o'zini shunaqa xarakteri lekin mane bo'pti kel sanga beraman deb shunday mikrofon bilan boraman tanishtiraman ikki yoshga tabrik bo'ldi montajga qo'yib yuboradi ertaga uydagilar ko'rib o'tiradi o'tiradibitta yo'nalish и kuyovni ota onasidan olaman qarindosh urug'laridan olaman o'zi ko'rib o'tiradi kimlar keldi kimlar kelmadi chetdan kelgan mehmonlar kuyovni o'zidan borib kerak intervyu olaman tepada o'tirganda qalay endi kuyovlik shohspaz yaxshimi yo'qmi yo'q yo ozgina bitt qo'rqitish uchun ha ala qili q'yaman to'g'risini ayting to'ydan oldin nechtasi yurgan? E, boring E, boring bo'ldi uni olmang deb qo'yapti вот shunaqa intervyular qilib turamiz endi, интригующий shunaqa narsalar qiladigan bo'ldim keyin shunaqa organ shunga ham chaqirishadigan bo'ldi hozir Vot, endi hozir baribir shе to'ylar ko'pchilik tortildi bitta bizadamas manda emas ko'pchilikda oldin u bir kunda yettita sakkizta misol uchun bir rovla chaqirilgan to'ylarda ozir eng kamida uchta to'rta bo'lyapti shunaqa karantindan keyin hamma o pulni qayrqa nima qilib ekonom qilib ishlatish dabdabadan sal chetga surilgan holda odamlar е tushunib yetdi oldin misol uchun bir kunda o'ntalab yoki sakkizta to'qqiztala birovga chiqqan san'atkorlarni so'rasangiz ham hozir uchta i̇şte, yo to'rtta deydida yo'q shunaqa man bir ikkitasi bilan biz gaplashganimizda ham o'sha <muchli> oldin beshta oltita yettita tochka bo'lard edi top yulduzlarda ma, hmm. yeah. тоесть man прям no, qimmatlarini aytyapman uchta uchta tochka bir kunda серьезно hayron bo'lman ну значит sal tortilib qolibdi именно shu karantindan keyin да birinchidan kamayib ketdi odamlarni to'y o'tkazishi undan keyin odamlar o'rgandi qarasa yaxshi ekonom qilsa bo'larekan shart emas ekan besh yuzta odamga to'y qilib hammani chaqirib karantinda kimlardir o'sha o'zini topgan daromadini o'sha o'ziga ishlatdi да kimdirlar ko'rdi qanaqa bo'lishini bu yaxshiligini kimdirlar olmadi ham да qiynalib qancha yashaganlar bor misol uchun hozir respublikamizda bor hamma o'sha tushunib yatdida tushundi даyuqori tabaqadagi bilan pastda hammasi o'rta xodimlar tushdida bildi tushundi qanaqa ishlatish kerakligini ekonom qilib sal bo'lsa ham keyin bugun nimas kendi o'ylash kerakda bugun o'nta san'atkor chaqirib yech ertasi kuni bunaqa o'tirgandan ko'ra ну конечно ertani o'ylash kerak h anv kino bor ediyu to'y qiladi qarzga botib rosa otlari nima edi rejissyor esimdan chiqib ketdi o'g'illari ham o'ynagan rossiyaga ota o'g'il borib borib ishlashadi rosa otasi rossiyada o'ladida uni mayitini gilamga o'rab o'zbekistonga olib qaytayotganda o'zbek rejissyorlari aytapsii да да gilamni o'g'irlab ketishadi o'g'ilarda qaysidir vokzalda <laughs> <Bitti çıksa>, otasini <laughs> <laughs> mayitini olib kelyapti boshqasi gрuz ikki yuz qilib olib kelolmaydi boshqa anaqada то есть puli yo'q u narsaga shu gilamga o'rab aldab sudlab olib kelayotganda i qaysidir stansiyada o'g'irilar kelib qoladida o'sha anaqaga ular sezmay qoladi uxlab qoladimi bitta chiqsa otasini mayitini ko'rishga e, yo'qda и ai o'g'li o'sha kechani o'zida shunchalik siqiladi oqarib ketadi sochlari и uyga kelyapti hamma kutyapti mana hozir mait keladi ko'mishimiz kerak janozasi bo'lishi kerak lekin mayit yo'qda то juda kuchli ishlangan o'shani tagi ham o'sha to'y qilaman deb qarzlarga botib ketib keyin rossiyaga borib o'sha yerda ishlab oxiri xor bo'lib qaytib kelgani adashmasam xilol nasimovmidi o'shani kinosi nasimov kilol nasimov bor o'g'illar ham bor o'ynaydi да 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 o'shani kinosi adashmasam dahshat kino zo'r вообще baribir ota ona nima deydi bolam chaqam shu yaxshi bo'lsin o'sin biz ham ko'rmagan bo'lsak ham shu ko'rsin shuni uylantirsam uyli bola chaqali qilsam deb yashashadida ko'ryapsizmi да да endi ko'p влияния bitta unda emasu odamlarni gapi hamda u gapirdi bu gapirdi ndi bilasizku bizada man bir iktasini ko'raman to'yga borib kelgandan keyin solni gapirib o'tiradime keyin artistlarni gapirib o'tiradi mana bu to'yga bordik qo'shni mana qilibdi qilibiman undn sal unaqroq qilishim kerak yoki kam qilib qo'yibdimi degan narsa dd dedilar ko'pda o'zi noto'g'ri narsa manashu narsa dd dedilar xotinlarga berish kerak emas agar xtinlarg решать qiladigan bo'lsa uxla Or havas orzu havas слишком chegarasi qolmaydida orzu havas erkak to'rtta og'aynim chaqiraman endi erkak kishi kata bo'libo'rganda g'ayinlar ham ama kayi a o'ta og'ani chaqira <čakram>. shu <laughs> <laughs> ayadi desa yo' bizani ani qarindoshimizi qarindoshini qarindoshini bolasini nimasini pra pra bo'lib ketadi у toshkentdaku bo'lamandi yaqinroq odamlar chaqiriladi вот viloyatlarda прям qarindoshini qarindoshini kimidirni kimidirda qishloqda shunaqa narsa aytlmagan odamlar <laughs> ham boraveradi bitta osh beryapti desa yur boramiz deydi keti а boriladi shunaqa ko'pchilik bo'lib borilai bita odamni chaqirsa u butun oila ammasiib yig'ib boradi <laughs> то ест shuning uchun ham endi sodda kamtar <laughs> anaqalar ham borda insonlar endi ну да uyoqda ko'chama ko'cha aytilinadi endi bizada misol uchun toshkentda taklifnomalar b r narlar beriladi hozir yana telgram telegramh endi uyoda oyniham telegramni o'zida keladigan bo'lib rasmi bilanmi yoki sakson olti nol nol deb yoziladida la tashladimi yo'qmi anaqada bizada o'sha aytuvchi hali ham bor shu yuring jarchi deyishadi jarchi bizda aytuvchi deydi aytuvchi deydi bizada jarchi deyishadida qayerda sizda sirdaryo viloyatida sidaa nega toshkentcha gapiryapsiz to'qson beshinchi yildan beri shu yerga keldim shu yerda maktabini o'qidim siz to'qson beshinchi yildan ha bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yil toshkentga kelgnman anavi nechinchi yiligiz elektrichkaga osilib siz man shu payt kelmagan bo'laiz hali bo'lmagan bo'lsangiz man to'qson beshda tug'ilganmanda mana ko'risizmi kelib sh biz shu toshkent bor <laughs> sirdaryoda toshkent bor <laughs> ekan deb isbotlagani necinchi yilsiz o'zi to'qson patsan ekansiz to'qson assalomu alaykum m nechi to'qson besh to'qson ikki to'qson ikki yaqinroqmiz yaqinroqmiz ekansiza lekin да по f choyingiz bormi rostdan ham qo'yib beraman o'zi endi anai gap yoshda yoshdama boshda deydikushunaqa aql yoshda emas boshda deydi lekin u sizga unchalik anaqa to'g'ri ham kelmayapti lekin nima u o'sha gapni deyman серьезно nimaga o'sha yo tip aql yoshda emas boshida bu gap siz haqizda emas dedim bo'ldi nima deydi просто mana ham gapirishim kena neft deman kalla qo'yib qo'yadigan odatlari bor ekan aka u odati bor emas полный shunaqa o'zi shunaqa shunaqa ishim shu baribir любой bitta круgda shunaqa odam bo'ladiyu to'ppa to'g'ri bu bu gapiraddi man nima deyishni bilmay o'tiraman hozir tak nima uchun почему man adashib ham ketdimda bu hozir mana bu nima gap boshlandiyu eng ko'p gapirayotgan siz boir orada bitta luqma tashlab qo'ydshunaqa ak tipa man bu yerda boshlovchi sizlar mehmon bo'lib qoldinglar hozir qarsasiz ham gapirgingiz kelyaptimi manga faqat yedirib yediribosizlar ho'p gapiring gapiring nimani gapiring nima gap nimana bilmaysizda o'ziz tayyorlanib kelmaysizmi o'qiaysizmi buni hayoti ijodini o'qimaysizmi mani hayotim ijodimni o'qimaysizmi kitoblilan bormi mali aka sani hayoti ijoding bormi man haligacha so'raydi shu rajab boy nima qiladi deb man aytmim logistikada ishlaydi deyman bo'ldi logistikls aka shu nima qilamiz endi tirikchilikni aybi yo'qku endi sal eskiroq eski emas oldingi temalarga o'tib hozir bitta savolni man savolni uzoqroq olib kelamanda zoqdan qo'lingizga olib bemalol yeb anaqa qilavering oxirida aytadi savolni' короче savol bo'lmasligi ham mumkin eslicho u просто gap bo'lib qolishi ham mumkin sv eslardan ham chiqib qoladin так mana oldin то есть ijodda ko'proq kino bo'lgan kinodan keyin shoular bo'ldi esmdan chiqib ketdi nima edi shou aytdimu esdan chiqib ketadi hozir поле чудес o'zbekcha mo'jizalar maydonchasi mo'jia voy вооще bolalar ko'rsatuvini olib borganman man teleboshlovchi bo'gan o'zbekiston kanalida mo'jizalar maydonchasi degan o'sha детский передача ko'rsatuv bo'lgan u yerda man boshlovchi sifatida faoliyat olib borganman siz детский deysiz uni kattalar ham ko'rganda ko'rgan endi har bitta ota ona baribir bolasi nimani ko'rsa o'shani o'tirib sheri bo'lib ko'radi и aynan u ko'rsatuv yakshanba kuni ketardida efirga hamma bolalar o'tirib ko'r endi любой ota ona baribir bola nima desa bajo keltiradiku bola uchun deydi hamma narsa o'shan uchun hamma ota onalar bolarni o'sha ko'rsatuvga olib kelardi o'rgatardi xuddi mana o'xshab siнiй traktorga o'xshabda hozir finalgacha olib borib super ularda anavi yosh bolaga yoqadigan sovg'alar qo'yiladida televizor velik gilamlar yoki video magtafonlar arzirli sovg'alar qo'yiladida o'sha paytda sponsorlar keyin keyinchalik viktorina bo'lganmi u yo'q mana как поло чудес bo'ladi поле чудес mo'jara maydonchasi <laughs> o'shani detskiy varianti bo'lgan uchta ishtirokchi bo'ladi uchta tur bo'ladi <laughs> harf topishadi so'zni <sözü> topishadi keyingi <laughs> super anaqaga finalga chiqadi uchta <laughs> tur bo'ladi bitta bundan chiqqani bir ikki uch keyin final o'shani o'rtasida <laughs> baraban bo'lardi konkert aylantirilardi ochko to'planardi <laughs> so, super prizlar bo'lardi nol bo'lib qolardi minus tushardi plyu tuhib qolsa harf ochilardi mana shunaqa narsa ko'rmagan xuddi mana ko'rganman <laughs> lekin yo'q короcче u yerdan bitta gap borda u уже xalqda norma bo'lib qolgan hamma manimcha даже подозревать ham qilmasa kerak что именно o'shandan keyin ofarin topdingiz boru hech eshiganmisizi shunaqa выражение biror kimdir nimadir topolsa есть такая букваofarin topdingiz bo'larid va biz nihoyat bu joyni topdik deydiku <usimk> u s o'sha paytda aytilgan ofarin topdingiz ana shuni kutib turardi hamma Da, da, hozir ham misol uchun biron bir temada gaplashib o'tirganda o o qilganda man mana bu narsamni desam "Vo, ofarin topdingiz просто между собой gaplashayotganda mana shu narsa qolib ketgan haligacha-da. haligachada ukam fishkada bu so'zlar fishka bo'libgan juda katta fishka bo'lgan ukamni gaplashib o'tirsak endi u mix qilib yuboradi unaqa turadida ofarin topdingiz deydi первый тройки игроковdeydi sovg'ainiberib yuborig h olani sovg'ai berib yuboring deb. keyin o'sha kichkina tapdag ko'p so'zlar ham fishka bo'lib o'lib Odam ichida да so'zlar misol uchun shuhrat mana bizlar ham misol uchun tanishlarimiz bo'lsa shuhrat aka вы va bu u да ildiziga urdiniz hozir boru mana shunaqто есть mana shu eski narsalar haligacha fishkada man o'sha mo'jizalar maydonchasi endi возможно да man ham mazza qilib ko'rardim yoshlikda juda qolib ketgan shuncha gaplar и kinolar тоесть bu o'sha kichkina tabib lekin muhabbat sinovlari ham прям ba anaqa badabadang bo'lib ketdi siznii ikki minginchi yil ikki ming bir adashmasam n ikki ming birinchi yil xususiy filmni ochilishi bo'lgan o'sha birinchisi da davlat kom именно da panoramani oynalarni sindirib tashlashgan odamlar aбще zo'r bo'lgan msinolarni ko'rganmisan bu bola xorazmda nimani ko'raredinglar yosh eda morina klara gadalupe по моему shunaqa no, kamina shuni <laughs> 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 ko'rgan bo'lsangiz kerak ko'rmagandashui ham nima nima esmeralda ko'rganman <laughs> lekin esmeralda точно siz ko'rmagan chunki ko'zi ko'r bo'lganda uni kalambur ijodkor ko'riyaptioko'inglar и o'sha baribir вот kino kino bo'lgan shou deb aytsak bo'ladi mo'jizalar maydonchasini u ham bo'lgan hozir predlojeniya yo'qmi yoki boyagi aytgan gapingiz hozir ijodiy короче hammaga yoqmayapsizlar hozirgi kontingent unaqa narsalarni qabul qilmayapti deb o'ylaymanda mm. и u paytdagi rejissyura u paytdagi misol uchun опыт deymizmi профеssiоналiзm deymizmi hozir ko'pchilikda yo'qda oldi qochdi mm -hmm. mana shunaqa narsada konfetkalarni olib o'ynatishyapti mana seriallarga nimaga kinolarda ko'rinmaysiz yo talab profes hmm. kuchaymayaptimi yo nima bo'ldimi qoldizmi yo'q uyda to'rtta beshta ssenariy yotibdi o'qisangiz professionalizm degan narsa yo'qda ssenariyni yozilishi dramaturgiya qoidasi yo'q umuman institutni bitirmaganda qo'liga hmm. bir o'n ming olib qo'ygan kino olaman deb shuni orqasidan bir o'n besh yo yigirma qilaman deb bitta moshina olaman <laughs> <laughs> tiqaman deb yana bitta nimadir olaman mana shunaqa oldingi rejissyorlar nimadir bersam shu kinom orqali xalqqa tomoshabinga nimadir bersam xulosaga kelsaki shuni to'g'ri anaqaga olib chiqsak все edi oldingi kinolar shunaqa hozir faqat shu soqqada ну да farqi yo'q kinoteatr to'ladimi nimadir oladimi yo'qmi qizig'i yo'q nechi pul ishlasam ekan shundan pul ishlasam ekan так undan ki yana yana aktyorlardan pulni qisadida hozirgi chiqib kelayotgan yosh yosh rejisyorlarda ko'chadan konfetkalani oladiyu o'shalardan pul oladi kimdidir aytadi epizodga mana ikkinchi darajali rolga mana agar agar rol o'ynamoqchi bo'lsang mana bunch berasan deydi ann bitta chiqadi bo'ldi ketdi уже kinoda aktrisa anavi kecha ko'chada mana bunaqilib turganlar ham bugun biza bilan ana shoularda seremoniyalarda birinchi qatorda oyoqlarini mana bunaqa qilib mana bunaqaq o'tiribdi bir yil oldin misol uchun д o'zidan bi mana bunaqa bo'lib ketgan ayniqsa ana karantindan keyin chiqqan keyin chiqqan звездаlar borda o'zini yo'qotib qo'ygan misol uchun bizlar yigirma yil yigirma besh yil shuni ichida yuribmiz biza hali даже misol uchun endi qilsak arziydi mana bunaqa qilib nimaga yigirma besh yil borku orqada tarix yo q biz qo'y o'zimiz ota onamiz bergan tarbiya звезда bo'lib ketmaydi shu oyog'imiz yerdan uzilmasin o'zi sizlarni ushlab ham turganu o'zi o'sha paytda aktyorlari ham umuman звездаlari ko'pchiligini oladigan bo'lsak ular ham har doim o'zini конечно yani <laughs> kontrol qilib turganijo kontrol lampochka degan narsa bor odam o'zini o'zi kontrol qilib turishi kerak sahnada ham hayotda ham boshqa bizarga shunaqa o'rgatishganda misol hmm. uchun maktabda ham institutda ha o'qigan paytlarimizda uh, ustozim rahmatli shuhrat abbasov bo'lganlar to'rt yil qo'llarda o'qiganman san institutdan tashqarida dilshod kattabekovsan lekin san institutni territoriyasiga kirdingmi darvozadan o'tdingmi san oddiy talabasan shuni unutmagin san hech kimsan bu yerda mana shu hamma hammaham kursdoshlaring qanaqa bo'lsa hammasi har xil bo'ladi ilyana san ham shu oddiy dilshodsan вс talabasan bu yerda все u institutdan tashqari san уже professional aktyor bo'lishing mumkin opiting zo'r san odi, Maa, ucudu, Maa, Noldu, shu, bu yerda oddiy talabasan deb o'rgatishgan unaqa o'zingni yasa olman man oже dilshor kattabekman institutga endi kirdim uni oldi е o'nta kino yo'q звезда bo'lmagin deb manga shunaqa tarbiya berishgan biz ham ho'p deganmiz konkret yotib olib o'qiganmiz misol uchun mana man aytsam bo'lardi insitutda darsani qoldiri xolasam borib xohlasam borib zdaе konkret borilgan o'qilgan qo'rqardik domlalar shunaqa qattiq qo'l bo'lgan shunaqa bo'lganda o'zi mana shunaqa bo'lshi hozirgilar unaqa o'zi o'qimaganlar ham qo'lga pul tushsa pul kino olib yotibdi yan boya aytmoqchi bo'lganim bitta itta rissor o'zini anaqsin tushuntiradida sharoitinid lekin sizni sharoitiniz bilan uni воошем ishi yo'q mana bunga qancha vaqt ketgan mana bunga qancha mablag' ketgan qancha kuch sarf xarajat ketgan qancha yo'qotishlar bo'lgan buni orqasida qancha mehnat yotibdi to'g'rimi aka hozir bitta endi birinchisida bu aka shunga yordam sal qo'llab quvvatlab yuboringda xo'p nechi pul berasan bir million beramanda aka rolingizni o'ynab bersangiz keyingilarda surishib ketamiz sal поддержка qiling aka deydi man поддержка qiling deydi keyinm aytaman man aka hozir vaziyatim og'iroqda endi boshlayapman deydi hop san vaziyatingni aytyapsan san mani vaziyatimni so'rayapsanmi deyn san mani vaziyatimni so'ra endi deydi og'ir yengil og'ir anaqalaringni aytding so, qiyinchilik manchi manikini so'ramaysanmi maniki bilan sani ishing yo'qmi ho'p san saniki u ish ekanki maniki ish emasmi как saniki og'ir vaziyat ekanku maniki emas <laughs> hozir man sanga ho'p desam ertaga sani san borib unga bittasiga aytasan u gap demak di ha bo'di mana ham bitta og'ir vaziyatimni aytamanda yolonam uni ham o'ynataman deydi unisi keladi <laughs> bunisi keladi bo'ldi man ikkita qo'limni burnimga tiqib o'tiramanki oxirida hammani ko'ngliga qarasam mani ko'nglimga kim qaraydi sani ko'nginga qarasam uni ko'ngiga qarasa mani ko'nglimga kim qaraydi вuт akyorni yerga urib yuoadida bular bu bilasizmi nimaga ko'pchilik mana boshlayatti o'zini ishini misoli kinomi shoumi farqi yo'q любой ishni boshlayotganda так deydi mana bu звездаni chaqiraman uni звездаni chaqiraman buni srazi aче qo'shi urib olaman deydi o'zini oiti yo'q hali bu sohada umuman bo'lsa ham kichkina opit baribir shunaqa narsa qilayki ertaga shu звездаlar xohlasin kelishi degan fikr yo'qda наоборот bularni orqasidan hozir hayib qolaman да на самом деле bizada ham примерно shunaqa fikrda yuramiz что так uni chaqirsak hozir shuncha просмотр bo'lishi mumkin определенный gostlargada misol uni ko'radigan odami ko'p uni auditoriyasi bor undan biz auditoriya tortamiz deymiz ну yeah. misol no, uchun o'shanaqa katta uh, auditoriyali odam chaqirish uchun biza mehnat qildikda yeah. yeah. определенный тостькак бы доказать qildik что bizada yeah. mana uh, kanalimiz bor mana тоесть birinchi siz bilan bo'layotgan bittada hayp qilish желанияmiz yo'q birinchi mehmonlarimiz hammasi bizani tanishlar bo'lganda o'rtoqlarimiz tanishlar поддержка qilib yuboringlar bolalar endi yaqinlarimizda то есть hech kim tanimaydigan odamlar odamlaryo груо ko'pchilik ну как o' birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi go'stlar endi taniydiganlari ham bor i tanimaydiganlari ham ha. bor ha, то şey. есть sizlarn o'zinglarni vaziyatinarni misol uchun ular og'irligidni aytib turib uni chaqiraganszlar sizlar konkret аytganszlar bor narsa ayganszlar yordam so'ragansizlar kelsanglar kelaylik kelmasanglar mayli xafa bo'lish lekin mana bu hozir aytyapsizku o'sha katta katta aktyorlarni chaqiradida epizodga chaqiradi nimaga epizodni puli kamroq bo'ladi да hmm. главniy rol bo'lsa qimmat bo'ladi ular ham bunay no o'ylaydida epizodga chaqaramand desam ko'nadi epizod bu deydida и yana o'sha aktyorni litsosini olib baa o'shani aymoqchi edim bannerga yana taklifnomaga <laughs> qo'yadi anai odamlaran yngiaktyorlarni tanimaydiku aktrisani ta hech kim hmm. una qara kim bu deydi endi anavi звезданi bitta ikkita chaqirb oladi qaynotasi bo'ladi bittasi bolani otasi bo'lsa bittasi qizni onasi bo'ladi bo'ldi ikkita hmm. mashhur professional aktyorlar bo'ladi 'l qolgan o'ttiz sakkizta aktyorni hech kim tan ham tanimaydi institutda ham o'qimagan ular ko'chada konfetkalar ular pul bergan berganda o'shani bannerga qo'yib turib odam e anvi o'ynagan ekan borsa ko'rsak bo'lar ekanda deydi вот mana xalqni aldashda aldab pulini olishda bu narsa у да man o'shanin uchun yo'q deyman manga ham taklif bo'ldi man yo'q deyapman man tanlayapman chunki jiz etadigan hozir narsani o'zi yo'q ijodni o'zi yo'q jiz yo'q desangiz yana xafa bo'lib qoladi haxuddi bi nimash nima emish yana u uuddi manga shans <laughs> berardi oka o'ylab ko'ring endi nimasini o'ylayman voy o'ylaydigan narsani o'zi yo'q nabarot san o'ylayapsan manga voy nima deb qo'ydim boshqa gap ko'yliga tegib qo'ydimi yoki ko'proq summa berish haqida o'ylasan o'ylab ko'ring aka ertaga qilaman deb qo'yadi yoki qilarsiz deb qo'yadi yo'q endi man mansirash kibrlanish emas misol uchun biza ham vaqtida o'zimizdan katta san'atkorlarga chiqisib ertasikui aka qilarsiz demaymiz aka ertaga nechida qilay deyiladida hurmat yuzasidan да а man o'zimdan bir kun oldin ijodimni boshlagan odamman man o'zimga ustozni deb u mendan kichkina bo'lsa ham misol да shunaqa o'rgatihganda misol uchun mana ozod aka nazarbekov ham aytadi ukam man sani hurmat qilaman chunki san deydi mani shogirdlarimdan oldin deydi misol uchun yoki bizardan ham oldin san to'qson beshinchi yil san'atga kirib kelgansan deydi hurmat qilamiz o'sha yerdan san hozirgacha mana o'sha dilshod kattabeksa hamma seni taniydi misol uchun qatlarga borsak kimdir qo'l bilan bigiz ko'rsatib negativ fikrga ega emasmiza biz qatga borsak ham yaxshi yuzida tabassum bilan kutib oladi yoki man mansirab ketib qolib kimlardir hayb qilib piar qilib urush janjal qilib internetlarda battllar qilmaganman sanmanga bormaganman kimlardir qarzim bor yoki tilim qishu joyi yo'q unaqa narsa yo'qda qandoq bo'lsa shundoq ijodda o'zimizni o'rnimizda yurib birovga xalaqit bermasdan kimdandir oldin kimdandir keyin чтобы ota onamiz ham ertaga yuzi egilib qolmasin bir narsa xatti harakat qilsakda что uyalib qolib bolam yaxshigina yuruvdinku s u kerakmi shu anga bir narsa tashlab urushib janjal qilib internetda anaqa yursa qo'shnimiz chiqib gapirdi desa u уже yomon narsada ta'sir qiladi ota onagiz o'ylaysiz o'shaning uchun ham hozirgi chiqib kelayotgan mana shu yosh yosh ijodkorlarga aytamanda o'zidan ketish kerak emas o'zidan ketib qolish kerak emas kibr eng yomon narsada xalq oldin sizlarda ustozlar bo'lganda baribir hozir ham bor ustozlar yo hozir bor endi man ana ko'pchilik an vayner misol tiktokerlarni qo'pol qilib hozir hammasi nimas oladigan bo'lam bo ichida yaxshilari ham bor yomoni ham bor да 'ini yo'qotib qo'yganlar ham o'zini yo'qotib qo'yganlar ko'pda nima uchun chunki ular раз nimadir qilib ko'ryaptida o'xshab ketyapti bo'ldi то есть ularga наставление hech kim bermagandako'p bo'la pодpisk ko'p bo'lsa bo'ldi undan zo'r yo'q ekan shunaqa bo'ldi umrimni oxirigacha man короче yo'q hech bir narsa abadiy emas да да hayotda hech bir narsa abadiy boylik mansab lavozim prosmotr deydi mana mashhurlik abadiy emas qolib mm -hmm. ketadi просто odamzod ashani orqasidan yo yaqin yaxshi insonlarni ko'paytiradi atrofida ya'ni o'zini mm -hmm. aurasi dunyosi yo yoki наоборот yo'qotadi uni orqasidan mm hozirgilar -hmm. shunaqada kibrlanib ketgan boyagga bilmayapti o'sha uh, mana shu o'zini tutish muomala madaniyati yo'q ittasi bor dilshod aka assalomu alaykum boshqa a bor yaxshimisiz ijodini so'rasak ikki ming yigirma ikki ming yigirma birda boshlagan uch yil bo'ldida да ozgina haypga erishib qolib ukam yaxshimisan eydi deysizda u уже mana bunaqa qilganni o'zi siz u haqida bo'ldi xulosaga kelib bo'ldingiz просто qo'lni uzatishni o'zida biza ham misol uchun o'zimizdan oldi san'atkorlarga borib turib man dilshod kattabekovman deb turib yoki mandan keyin chiqqanlarga hamdilshod kattabekovna o'zi kelsanm mendan yosh kattaa assalomu alaykum aka assalomu alaykum yaxshimisiz sog'misiz mana shunaqa oddiy hozr yo'q misol haligacha hozir bitta voqeani aytay тоесть ko'rishdik сразу aytyaptilar endi biz o'rganganmiz vaqtliroq kelishga harakat qilamiz yoq man ichimda <itil> <laughs> so buzilyapmandai aytilgan vaqtga ham miso uchun kech bordi hozirgilar hozirgilar to'xta no. yetti yettilardan oshganda bor ozgina kutsin deydi anundan oldin borib qo'yaman sani ustida obro'yng borku sani usttusing borku undan keyin bor zo'r bo'ladi yanaham nimaga erishadi nima bo'ldi xo'p deylik bo'ldi o'rdi ketdi shu bir oydan keyin hamma chiqarib chiqarbyubradi kim kech keldi kim vaqtli keldi и ч е man g'alati bo'lib ketdimda man aytaman biza aytilgan joyga boramiz aytilmagan joyga bormaymiz и aytilgan vaqtga shu vaqtiib borishga odatlanganmiz чтобы kub kutish bilan kuttirish eng yomon odat hozirgi ijodkorlard gapingizi oldin shu narsa yo'qda kech bor sal o'zing noroq то ест ataylabdan kech boradi д san u kimsan u kim odamni odamdan ustun qo'yishlar bo'lib ketadidi уже tabaqalanishda bu уже mensimaslikda уже u kim san kim u ham oddiy odam san ham oddiy odam uni ham o'sha ikkita ko'zi bor sanda ham bor uni ham o'sha oyoq qo'li bor u ham o'sha bir yarim metrlik joyga boribyotadi san ham borib yotasan nimaga erishasan yo'q mana bunaqa kibla chaqirm hozir mani bir ikkita tanishlarim bo'lgan man hozir ular bilan misol uchun aloqani как m baribir distansiya kerak ekan любой hmm. narsada distansiya ushlayman oldin men bilan ham yurib man orqali ko'p joylarga borib mana restoranlarga chaqirish ochilish marosimlari yoki ani katta sportsmenlarni sportchilarni aeroportdan kirib kelishlariga ge, bizani bizlarni chaqiradidedli misol uchun o'zbek hmm. konsert yoki o'zbek kioda kelib kutib olinglar sizlar sportchilarimiz olimpiadada yutib kelishdi medallarni qo'lga kirihdi shuni bayramona kutib olishga deb bizani chaqirardi o'sha pylarda mani yondashinglar mani ham qo'sh mani ham qo'sh deb turib bizani anaqadan foydalanib <t speaks> biz şey o'zini manfaati yo'lida yuzimizdan foydalanib mash'urligimizdan foydalanib borib olib o'sha yerlarda kontentni qilib instagramlarga olib boshqa qilib biz orqali <tomsedia> um, restoranlarga <tomsedia> borgan biza orqali yeb ichgan kiyingan do'konlarga borsak biza bilan bizarga misol uchun skidka qilib beraman deydidi do'konchi ko'rib qolib sizlarga skidka qilib beraman gap yo'q biza hurmat qilamiz deydida man orqali o'ziga skidka qilib kiyimni oldirib olib ertasi kuni уже bizani yomonlab o'tirgan tanishlarim ham borda mani yomonlab o'tirgan tanishlarim bor mana bilan yurib mana buni yeb ichib mana bilan kirib mana bilan kiyinib mana shunaqa qilganlar ertasi kuni o'sha direktor bilan zo'r o'ib man orqali zo'r bo'lib ketib unga borib mani yomonlab o'tiribdilar ikki yuzlamachida bu уже yomon narsa mana kibr hozir misol uchun man bilan yurib turib hozir keyin sal instagramda ko'payib qolsa уже kibrlanib ham qolgan hozir instagramdan o'chirib qo'yib bir narsalar nimaga erishadamla nol qilib qo'ygin boshqa katta habib nurmugamedovlar ham nol qilmaydiku qanaqa звезда ronaldolar ouch podpiska nol u o'zi podpiska o'zi yaqinda chiqqanda obunachisi bir yuz ming to'lib qolsa nol qilib qo'yarmish nimaga erishasan u messilar ronaldolar butun dunyo miqyosida taniydigan o'shalar ham besh yuztani o'qiydi kimdir uch yuztani o'qiydi to'g'rimi ham habibs bular <laughs> bo'ldi besh yuz mingta bo oldida siz bilan yurib tanish orttirib sizga короче bo'ldi ishim bitta eshakodan o'tdi deb deyaptid уже mana bu yda sizni ham o'chirb tashyapti nimaga erishasan kibrda bu s odam o'zini yo'qotib qo'yish уshе odam ko'rmaganini <laughs> ko'rgani qursin deydi да вот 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 juda joyiga tushdiz o'sha narsalar kuchayib ketyapti hozir odamhar bir biridan o'zish san to'xtaana buna niaga mana buna q ko'rolmaslik kuchayib ketgan ho o'zbek o'zbekni ko'rolmaydi bir birini bir narsa maddohlik kibrlik ikki yuzlama oldin unaqa narsa yo'q edi biza san'atga kirib kelganimizda kimdandir sal oldin chiqib qolsa mandan oldin chiq degan narsalar yo'q edida hamma o'zini yo'lieda hamma o'zini yo'nalishida hamma o'zini auditoriyasiga muxlislariga ega edi ur janjal qiyichuv bir narsalar yo'q edi bir biriga anaqalar tashashlar yo'q edi hammani o'zini muxlisi bor edi kibr yo'q edi maddohlik yo'q edi ikki yuzlamachilik yo'q edi o'sha paytda hozirgilarda shu уже sistema anaqasi ham o'zgarib ketdida ko'p narsani уже boyagi gap mana teatrga borib yurganimda rejissyorimiz teatralniy studiyaga borganmanda endi qonun qoida pochti bir xilda hamma yoqda rejissyorni nimalar deb so'kmaganda onadan so'kmasdi lekin hamma narsa deb so'kardida biza endi o'rganib ham qolgundikda там ч то там desa yana boshladi derdikda уже ustoz yana urishadi shovkat u ham bitta kak ota onada gapda endi да endi an tegib ketib nima deyapti emasda уже o'rgangandik т творческий человек bitta lekin narsasi bizani yomon qilardi ты чте звезду поймал desa уе mazza qochib nimaga bunaqa deyapti bu nima noto'g'ri ish qilib qo'yibman juda chuqur o'ylanardik biz uchun kuchli narsa yomon gapda bu yulduzlikni ushlab olish degani hozirgilarga aytsa v nima deyapti уже birhozirgilar tegib ketadi tushunmaydi ham bu звездаni ushash nimaligini ularga tushuntirilmaganda как будто бы mana shu chegara bor sal o'zingni tutib yurishing kerak boshqa man o'ylashim bo'yicha ularnichi joyiga o'tkazadigan bu зритель misol o'zidan ketib qolib bo'lib ketsa зритель joyiga o'tkazib tushuntirib endi ular ham uchib qolyapti oxirgi payt ularni звездаligiga boshqasiga mana shu aka zo'rda mana shu aka tepadada lekin mana haqiqiy muxlis mana xalq bor mana xalqi oldiga o'sha bilan mana bu yigirma yil ijod qilgani olib chiqsa xalq o'zi ajratib oladi baribir o'zini sevimli anaqasini ajratib oladida lekin to'g'ri bunda deylik подписчики millionta ikki millionta uch millionta deylik hozircha bunda kontent zo'r lekin mana bu yigirma yillik ijodi borda buni buni anaqasini so'rasangiz bir yigirma yillik anaqasi bor bunda stajida bunda bir ikki yil lekin ho'p kontent bir narsa prосмотр bir narsa bo'layotgandirda lekin mana shu ikkalasini olib chiqing xalq baribir o'zi ajratib oladida o'zini seviklisi o'zini suyukli ijodkorini ajratib oladida buni просто mana bu yerda o'tirib olib internetda h ka karkar hech bir narsa abadiy emasda to'g'risi to'ppa qolib ketadi ertaga u hamma narsa qolib ketadi sanda nima qoladi yaxshilik qoladi yaxshi bitta mana shu suhbat o'tirganingizda bitta qanaqadir yaxshi bitta gapingiz motivatsiyangiz qaysidir odamlarga shu qop to'g'ri xulosaga keladi No. hayoti bitta tochkaga kelolmay qolib hayoti тупik qilib qolgan odam uchun siz bilan bizani mana bu suhbatimizga qaysi bitta gap shundoq olib chiqib ketib qoladida uni upikdan да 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 bo'ladiku hayotda shunaqa shunaqa точка bo'lib qolganda nimadan boshlashni bilmaydigan odamlar bor hozir ish qayrdan nima to'xtab qolganda xuddi shunaqa narsa bo'ladi bitta anaqa bilan boshlab ketadi intervyudn suhbatimizni ham o'zida misol u yerdan bu yerdan gaplashib o'tirganda mehmonlar bo'ladi ba'zida shunaqa ani hozir zamonaviy tilda insiyd deydi то есть bilmagan narsalarimni eshitib qolamanda и ba'zida uch to'rt kun shuni o'ylab yuramanda o'zimga kelmay suhbat davomida mana bo'lyapti -et, nimadir man bo'ldi <coughs> o'tirdim bosh ushlab voy shuncha gaplarni gapiryapti неужели shu narsani bilganman ko'rganman lekin действоват qilmaganman nimaga ekan deb uch kun to'rt kun вот farhod rahmatli o'shani ham ota onasi to'g'risida mana ota onaga bo'lgan munosabat umuman onaga bo'lgan o'sha mehr deymizmi o'sha narsani ham shunaqa четкий tushuntirib berdi просто oqib o'tiribmanda o'sha kuni bo'ldi nima deyishni bilmaymanda тос shunaqa kuchli narsalarni gapirib gapirib berdi jahir zokirov unda ham otaga otani nima uchun ularga o'sha gapirganda o'sha oadam bilan unaqa unaqa i manga shunaqa четки tushuntirib berdilar nima uchun shunaqaligini и siz yana bor o'sha ota onangizni qadriga yetyapsiz o'sha narsani unutib qo'ydingiz ota onaga vaqt ajaib hammamiz hayot yigilib yuguramizda ota onani esdan chiqarib qo'amizda и bitta qanaqadir gap eshitamizman o'shandan ta'sirlanib e to'xta haqiqatdan ham boribir otamga qachoni oxirgi marta bir yaxshi gapirdim yoki onamga biror bir yuring bir narsa o'rtog'ingiz bilan borib yeb ichib o'tirasiz bir kunda besh yuz ming million rasxod qilasiz sevgan yoringiz bilan yoki xotin bilan boshqa deymiz lekin qachon bir ota onangga borib bir narsa yo'q bolam o'zing anaqa qilgin kerak emas olib kelma shart emas misol uchunda har kuni oyim telefon qiladilar hozir suhbatimizdan ham oldin telefon qildilar bolam yaxshimisan zo'r zo'r oyi qalay yaxshi syomkamga tayyorgarlik ko'ryapman hozir yo bu yo unaqa unaqa ovqat yeding ovqat yeding har kuni telefonlashamiz birinchi savollar ovqat yedingmi ovqat yedingmi тоесть ularga pо приколу emas unaqa so'rash bu o'g'lim ochqab qolmyaptimi ochqolib qolmayaptimi deb да bola deydida любой baribir даже qo'pol qilib aytganda ham даже cho'chqa ham o'zini bolasini bolam deydida umumiy oladigan bo'lsak misol uchun hamma qora qoraqo'ng'iz bolasini opoq do'stlarimiz tanishlar yoki o'sha qiziniz sevgan yoringiz bir chetga chiqib ketsangiz qaytib kelishingiz manga nima olib kelasan manga ham nimadir olib kelging o'rtoq manga nima olib kelasiz deydi lekin ota ona opa yoki dada sizga nima bor boray o'nim hech narsa kerak emas o'zing isonaman kelsang kelgandan keyin telefon qilib kech kelaman o'n ikki yarim birda qo'narekan samolyot aeroportda uxlavering desa yo'q uxlamasdan kutib o'tiraman keldim deb aytib qo'ysang bo'ldi hech narsag kermaydi хочя собщени yozib qo'y deyisadi o d misol uchn endi a qishloqda uchun mani ota oa unaqa uncha tushunmaydila faqat shu telefon yosh kattalarni <laughs> internetlarga <laughs> kirmaydi boya shu haqida gap ketdiyu telefon qilib qo'ygin baribir xavotir olamiz shu keyin bemalol tinch quxlayman deydi qolganlar nima olib kelding qachon kelasan olib kel a do'konga kirgin buni olib kelgin buni olib kelgin buni ko'risizmi hamma o'ziga kerak narsani so'raydida ota ona uchun faqat farzandini sog'lig'i och to'qligi kerak edi kerakda o'sha boyagi narsa suhbatimiz endi an shou biznes aytadigan bo'ladigan bo'lsam o'sha an kinolar hozir orqalashib ketdi seriallarimizda konfetkalar ko'p taniqli litsolar yo'q misol uchun uyda o'tirib hozir faqat shu seriallarni faqat uyda ayollar uy bekalari ko'ryapti bo'ldi yettidan yetmish yoshgacha odam ham ko'rmayapti odamlar u ko'chaga chiqib ketyapti faqat shu qo'lida telefon gazeta o'qimayapti kitob o'qimayapti televizor ko'rmayapti faqat telefon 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 kinomizga bo'lgan odamlarni e'tibori ham so'nib boryapti shunaqa ko'p talantli professional aktyorlar man hozir ko'p ko'rmayaptiyu yo'qyo' alisher aka uzoqov adiz rajabov ulug'bek qodirov amerikaga qancha borib keldilar hozir mana endi qaytib keldi bitta ko'p aktyor aktrisalarmiz nimaga chetga chiqib ketyapti nimaga boshqa sohaga o'zini uryapti nimaga chunki haqiqiy kino haqiqiy nima deydi pichoqqa ilinadigan asarlar yo'q yoki kinolar yo'q yoki ssenariylar yo'q professionalizm yo'q shunaqa shu o'shanig uchun ham ko'p chetga chiqib ketyapti san'atkorlar aktyorlar hamma amerikaga ketib qolyapti boshqa bo'yapti yoki boshqa sohaga uryapti o'zi bo'ldi san'atni tashlab turib biznesga urapti ko'ratmai shuning uchun man o'ylaymanki an o'zbek shou biznesini umumiy qilib oladigan bo'lsak ma dasturxon bo'ladiku dasturxonda qishloqlarda ovqat yeb bo'lgandan keyin dasturxonni undoqolib turib hovliga qoqishadi ushoqlar tushib ketsin qushlar yeydi deydiku o'shani bundoq qoqsa mayda mayda ushloqlari tushib ketadida katta kata ushuqlar ip piplarga ilinib qoladi ilinib qoladi kattalab qo' shu o'zbek shou biznesni ham shunday dasturxon deb oladigan bo'lsa shuni olib turib shu yaxshilab qoqish kerakda professionallari ilinib qoladida haligi no professiona hamma yogi faqat o'sha bir joyga tiqayotganlar hammasi tushib ketadida negativ olib kelayotganlar kibrlarni maddohlar ikki yuzlamachi да o'zbek shou biznesini kinoni ham misol uchun odamlarni muxlislarni so'ndirayotgan mana shunaqa borku нo professional odamlar hammasi tushib ketadi o'n beshta kam kiocha е да o'n kam kino o'shalar tushib ketadi haqiqiy professional odamlar qoladi вот qarang mana shu kichkina tabib oladigan bo'lsak siz bu sizni birinchi kinoyingiz a да bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yil yuzta bola orasidan kasting bo'lgan shu kinoga yuztadan ellikta elliktadan yigirma besh yigirma beshtadan o'nta endi manga aytib u paytda yosh bo'lganmanda keyin keyin o'ntadan beshta oxiri manga kelganda shu rol unda ham qanaqa borib qolganman bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yil ilk marotaba mustaqillikka chiqib ozod elning o'g'liman degan qo'shiq aytganman man o'zi birinchi san'atga qo'shiq orqali kirib kelganman hozir mtrk arxivida ham bor youtubega youtubga ham bor ozod elning o'g'liman deb birinchi o'sha san'atga katta mustaqillik maydonida estradniy blokda chiqib kelganman yana o'zimizni oldin o'n ikkia viloyat chiqardi bayramlarda bilsanglar qoraqalpog'iston alohida andijon o'zini raqsi bilan xorazm o'zini raqsi bilan vodiy mana bunaqa voha mana shunaqa hamma viloyat o'zini chiqib san'atini ko'rsatardi mustaqillik bilan navro'zda ha ah, mm -hmm. endi hozir resursga sh o'zgarishlar bo'lib ketib qisqartirib tashlashdi ssenariyni programmani o'shanda man mm -hmm. sirdaryodan emas ya'ni o'sha estrada blokdan yulduz abdullayeva yulduz usmonova farrux zokirov mm -hmm. ismoil jalilov uh, kumush razzaqova nasiba mm -hmm. abdullayeva kozim qayumovlar paytida shular kozim aka qayimov ko'tarib chiqib qo'yganlar sahnaga ozod elning o'g'liman obod elning o'g'liman shunday go'zal bayramda dilshod elning o'g'liman o deb chiqqanman o'shanda birinchi dodam marhum o'sha islom abdug'oniyvich karimov chiqib o'zlari ko'targanlarda vod shundan keyin san'at ketdi buyo ketib ulanib ketdish ket ketgin davruz prezident bayramlari prezident archasi mustaqillik u yoqqa hali davlat tadbirlari hali gastrol mana shunaqa ket <laughs> endi o'zimda ham qiziqish bo'lgan intilish bo'lgan talpinish bo'lgan shu <laughs> toshkentga ham misol uchun dadam olib kelganlarda <laughs> oldin toshkentga kelmasimizdan oldin o'sha qishloqda o'zimizda mahallalarda bilsanglar oldin to'yxonalar bo'lmagan restoranlar bo'lmagan <laughs> uylarda yoki ko'chalarda temir stol ustilar <laughs> bo'laridi тележкаga gilamlarni gel, osib qo'yib xush kelibsizlar <laughs> bo'lardi mana shu yerlarga borib klonka oldiga turib olb mana shunaqa kuru... turgan ekanman qimirlab o'sim qo'shig'im bo'lmaganda rahmatli muhriddin xoliqov doniyor toshmuhammedov nuriddin haydarovlar oxunjon madaliyevlarni qo'shiqlarini aytgan ekanman o'shanda aytishganeka ravshan dadam ismlari ravshan buningni olib bor bir joyga olib bor buing qara bu yo bir artist bo'ladi buning qiziqchini olib bor olib bor deyishganda keyin shunda guliston studiyasiga olib kelishgan guliston sudiyasi intervyuni yozib olib toshkentga jo'natgan keyin toshkentda bizni chaqirishgan va shu mustaqillikka chiqib dilshod kattabekov o'shanda birinchi marotaba katta sahnaga qadam qo'ygan keyin to'qson sakkizinchi yil aytishgan keyin kino boshlandi olib boring kinoga talanti bor bo'ladi zo'r bitta kinoda o'tib qolishsan degan keyin o'shanda man bu yerga to'qson beshinchi yil kelgandan keyin to'qson yettinchi yil uspenskiy nomli musiqa maktabiga o'qishga kirdim va shu yerda haligi nima deydi bir taqdiri anaqasi qarangda shu yerda umuman bizga bir qarindosh ham bo'lmagan bir begona bo'lgan bir inson Uh, ya'ni uh, bobom rahmatli bo'lgan farrux zokirovni haydovchilar bo'lgan hmm. turkiston saroyida ko'rib qolib mani yoqtirib qolib o'zlarini hmm, hmm, hmm. o'g'illaridek nevaralardek qabul qilib oilalariga qabul qilishgan hmm. dadamga aytgan keyin bo'ldi siz hali ketib ketib olib kelib yuravermang bu bizani uyda yashaydi hech qanaqa pul mul to'lamaydi hmm. biza o'zimizni o'g'limizdek man wow. ma, yaxshi ko'rib qoldim buni o'g'lingizni Wow. o'zimizni o'g'limizdek ko'ramiz o'zimizqayerqa boilsa olib borib anaqa qilib yuramiz deb rahmatli najmiddin bog'om mm edilar -hmm. hozir buvimlar borlar ayollari tuhfaxon mm -hmm. ahmedova mm o'sha o'zbekiston teleradio kompaniyasida o'ttiz yil davomida bosh diktori bo'lib faoliyat yuritganlar mm hozir -hmm. endi pensiyadalar shularni mm -hmm. oilasiga keldim va toshkentdagi qolgan faoliyatimni shular oilasi shu uylarda xonadonda yashab borib kelib yurardim o'qishga ham institutga mm ham dadam mm -hmm. bemalol ularga ishonib sdi haligi yaxshi buzoq ikkita onani hema deydiu bitta onam sirdaryoda bo'lsa ikkinchi onam toshkentda edid va shu keyin shular buvimlar o'zlari yetaklab qayoqqa bo'lsa olib borib yurdilar keyin shu kichkina tabib o'zbek filmga olib borishdi omad o'tib ketdik va ko'raman o'sha kuni zulfqorimo keldi так где наш герой dedi rejissor administrator assistent вот deb ko'rsatishdi manga snikersni shundoq berdilar to'qson sakkizinchi yil qishloqdan kelgan bola snikersni ko'rsa endida u paytda a snikers olish vashe qiyin edi eski turbo bir bo'ldi nasalarbo'ldihl qiyin edida u paytda да tili ham qadri bo'lganda misol uchun sabr bo'lganda hammada bo'lardi да snikers bersa vo deb turib dавай bolani rolga tayyorlanglar deyapti ertasi kuni shuni aktyorlar ansambliga kirib boryapman murod rajabov rahmatli fotima rjametova professional aktyorlar bahrom majonov Mm -hmm. karim mirqodiyev rajab adashev mm -hmm. munavvara abdullayeva zikr muhammadjonov hamma professional aktyorlar man ularni bir yil oldin bittasini temir xotinda ko'rganman bittasini charxpalikda mm -hmm. ko'rganman bittasini abdullajonda ko'rganman faqat televizorda ko'rganman mm -hmm. ammo e, ularni oldiga boraman i san kinoda o'ynagansan siz voya kino professional <laughs> aktyorlar yig'indisi bilan mana shu kino rejissura dramaturgiya aktyorlarni mahorati bilan shu kino menimcha o'ylayman shu muvaffaqiyatga chiqdida haligacha odam ko'rsa ko'radida shu eski hozir kinoni bir yarim soatlika kinoni boshidan ko'rsangiz o'n besh minutdan keyin уже oxiri tugashini bilasizda yigit kambag'al qiz boy е bo'ldi oldi qochdi mana shunaqa mavzular bu kinoni qayta qayta ko'rsangiz ko'rgisi kelaveradi bu вообще mjuda kuchli kinoda u yerdagi просто eng главныйsi an roligizda тоест rolingiz o'sha yedagi obraz o'sha yerdagi zaход bilmayman bu

вот improvizatsiyalar bo'lganmi yo'qmi yo yo'q endi mandaa una man, man muhabbat sinolarida keyn improvizatsiyalarga qurilgan ir ikki jolrda mm -hmm. manabna man, qilsak man, bo'ldimi debrstam aka sadiyvdan so'raganmiz da bo'larkan mana shuna mm -hmm. qilgin двай bo'li mana shu mana shunqa yozib yuborai deb senaryga ozgina o'zgartirish kiritiladi yoki anavi muhabbat sionolarida qoshingni qara doosiga degan joy bor samandar akani oldiga kirib qo'shiqi да o'sha qo'shiqni ham man uh, rustam aka bilan moshinada ketayotganida aytib qolib turib vo mana shu qo'shig'ini eslab qol сраз studyaga borib yozamizda shuni kinocha i um, yuboramiz ea o'lmasa yo'q edi u narsa improvizatsiya ilgarki narsa lekin like. endi u kinoda improvizatsiya bo'lmagan u yerda конкрet senariy bo'lgan dramaturgiya professional aktyorlar manga o'rgatib turishgan qiynalgan joylarini yordam berishgan va mana bitta chiroyli bitta o'zbek film dunyoga kelgan oldin filmdar o'zbek filmda bir yilda yo to'rtta yo beshta film bo'lardi odamlar sog'inardida kuta hozir kuniga kino chiqyapti lekin hammasini ko'rsangiz hech narsa bermaydi oldin beshta kinoni ko'rsangiz bir ellikta xulosa bo'lardida yoki beshta nimadir olardiz oilalar buzilib ketayotgan oilalar наоборот yarashardi yomon yo'lga kirib ketadigan odamlar yaxshi yo'lga qaytarardi или набороt oilalar tushunardiне hozir mana kino bo'yicha ishlash bo'yicha hmm. o'zbek kino ishlash bo'yicha почти bir yilda bollivudga yetdikda kino ishlash bo'yicha lekin sifat bo'yicha hali yetmadik deb o'ylayman son bo'yicha yetdik bollivudga sifat bo'yicha yetdik точно son bo'yicha точно har kuni nimadir bor yangi nimadir bor че nima bo'lyapti sifat bo'yicha lekin вроде yaqinda endi uyda baribir televizor ko'riladi chunki yoshi katta mana oyimlar yana kimlard ular ko'rib o'tirsa ko'rasiz siz ham borib ko'rib qolasiz ko'zingiz tushadi qarayapman вроде bi nimadir qilishyapti sifat bo'yicha вроде b yangi yo'nalish qanaqadir qilishyapti endi mana tarixiy kinolarni mana sekin sekin yani faqat oldan oldi qochdi kinolar hmm. o'sha sevgi bo'ldi yigit kambag'al qiz <laughs> boy все shuni ketidan quvlab beradi bir narsa bo'ladi oxiri bir narsa chiqadi все va deb sevdim o'ldim kuydim все so. tomoshabin hech narsa bermaydi просто bir yarim soat vaqt ketadi anta bu konfetkalar chiqib o'ynayapti leki muhabbat sinovlari ham shunga yaqin emasmi manimcha u birinchi kommerhiskiy kinoda yigit kambag'al qiz boy yo'q endi u paytda birinchi kommerchiskiy kinoda mavzu ham uyerda anaqa ko'rsatilnganda да lekin undan oldin bunaqa temani eslolmaman bo'lganini u paytda hli kommerеский kinolar ham bo'lmaganda oldin ну да oldin o'zbek kino faqat bo'lgan o'zbek kino bo'lgan unaqa kommerчskiy bo'lmagan hayotiy mavzularda qilishgan muhadsinularni nima deb birinchi seriyasi ham mayli ikkii ham kirib ketdida yaxshigina kirdida ikkinchi <muchos> seriyasi <muchos> <muchos> ham <muchos> <muchos> uni ham прям zo'r bo'lib keyin shndan keyin коммeрский a kuchaib ketdi keyin даt sizlar boshlab bergan ekansizlarda bu именн an qiz boy o'g'il kambag'alhoi qolganlar ham bizadan olsin deb boshlamaganmiz bir sekund kelib qolgan deb tushib ketyapsizmi просто man mikrafonga yaqin kelganim sababi tushib ketyapmana а так mikrofonga bemalol yaqin kelmasangiz ham ko'tarib qo'yish qo'yisharin mana o'zini yeyish kerakda aka uni sizlar anavini so'ranglar mana misol uchun nah. agar mto'qson besh sanatga kergan bo'lsak ikki ming hisoblang qancha bo'lyapti yigirma sakkiz yilmi наверное да mani yoshim примерно siz nechchi yosh hozir yigirma sakkiz наверное mana yigirma sakkiz yil bo'laptia medal haqida mana medal yo'q misol uchun unvon yo'q тоесть nimaga unvon degani nimaga beriladi o'zi ushu yigirma yil зслуженный aktyor deganda xizmat ko'rsatgan xizmat yoki xalq mana bu kecha karantindan keyin chiqqanlarga ko'krin ishonib berishyaii nimaga nima bo'yicha o'zi qanaqa отбор bo'ladi o'zi bu yoqda отбор bo'ladimi или mani ovozim nimagadir ham yaxshi eshitmayapman boru yaxshi eshityapsan yaxshimi bo'ldi qanaqa bo'ladi o'zi mana misol uchun yevropadada deylik oddiy mana misol uchun sportchilarni haykalni qo'yishadi tirikligida bu motivatsiya qaysidir o'sha o'sha o'zini yurti tomonidan hukumat edi davlat tomonidan motivatsiyadu unga sportchiga ham yana ham yugurgisi keladi yana ham ko'proq mukofotga elgisi kel chunki nimaga o'sha u o'sha bitta sportchi nimadir yutyattimi u yerda yurtini bayrog'ini ko'taradi yurtini sharafini himoya qiladida конечноu qayerdan desa u ani ronaldo misol uchun portugaliyadan u messi argentinadan u anvi qozog'istonniki qozog'istoniki mana o'zbekistonniki mana bu o'zbekistonniki degan narsalar bo'ladida o'sha tirikligida misol uchun mana messiga ronaldolarga haykal qo'yilyaptida to'g'rimi bu motivatsiya уже o'sha insonga mashhur insonga nisbatan u davda beradi uyana ham to'g'ri uni o'zini muxlislari bor muxlislari oе e'tiborini yaxshi gap negativ berib qo'ygan oже hurmatini isbotlab qo'ygan olqishlar bilan ну endi уже bu ikkinchi tomoni tangani ikkinchi tomon desak как davlat tomoni sport vazirlari ham o'sha uchun haykal o'rnatadi bir narsa qiladi mana hozir bizada shunaqa narsa bo'lyaptiki karantindan keyin ko'proq chiqqanlarga mana ko'krak nishoni degan narsa tasis etildi mayli uh -huh. man unga qarshiligim yo'q yeah. uh -huh. uh, berishsa mayli haqdorlarga bersa arziydi loyiq uh -huh. anga bersa gap yo'q uh -huh. lekin karantindan keyin ijodini boshlaganlarga umuman hech kim tanimaydida lekin bitta qanaqadir простa qanaqadir bitta tarixiy kinoda o'ynab qo'yyaptida uh -huh. lekin ijodini boshlaganiga yeah. hmm. ikki yil ham bo'lmadida tarixiy kinoda bitta o'ynab qo'yaptida сраз nga ko'kragini ishonib beryaptida ana bittasi yigira yildan beri ijod uh hali hech narsasi yo'q bor man misol uchun agar sanab beradigan bo'lsa sanab beraman ko'p san'atkorlarimizda misol uchun mana shu xizmat ko'rsatgan yoki xalq artisti deyishadi olish kerak bo'lgan hali artistlar ham borda olinmayaptida mana shu narsaga hayron qolaman ko'pchilikda просто xizmat ham yo'qda nechi yildan beri ijod qiladi butun o'zbekiston taniydi lekin просто xizmat ko'rsatgan nima deb e'lon qilay zvaniaiz bormi desangiz yo'q deb turadi to'g'rimi keyin mana misol uchun karantinda mana ko'p aktyorlar o'lgan san'atkorlarga keyin medallar ko'krak nishoni nimadirlar berishdida o'lgandan keyin o'lgandan keyin u kerak emas edida u narsa deb o'ylayman end mani shaxsiy fikrim nima endi qadrlanmoq uchun o'lmoq kerakmi degan narsa boru tirikligida qadriga yetib qo'y motivatsiyada u uni o'lgandan keyin uni bergandan keyin u uni qarindosh urug'lari oilasi olib borib uyga osib turib u battar eziladida tirikligida -like, ololmadi o'lgani oldi deb u battar ezadi eslataveradida u narsani misol uchun ну tirikligida baribir qadriga yetib qo'yish kerak deymanda shuning uchun manda hozir yo'q hech qanaqa звание yo'q hali xizmat ko'rsatgan ham yoki xalq artisti yoki kriteriya qanaqa ko'krak nishoni degan narsalar ham endi u как nima deydi haligi madaniyat vazirligi tomonidan yoki o'sha beriladigan narsada u как hukumat tomonidan davlat tomonidan beriladigan ijodkorga bitta uh -huh. qanaqadir bir ko'krak <cukraq> nishoni yoki bir qanaqadir motivatsiy unvond unvon statusli un status, un status mm. narsa to'g'ri endi mana misol uchun xizmat ko'rsatgan artist уже mavqei boshqa narsa xalq artisti boshqa narsa xalq teparoq h yana yam teparoq endi ularga ularga misol uchun unaqalarni yigirma yil yigirma besh yillik davomida o'ttiz yillab ijod qilganlarga beriladi mm. mana misol uchun muhtaram prezidentimizni o'zlari qaysidir minbarga mm chiqib gapirganlarda shik shik xizmat ko'rsatgan shik shik to'rtlik xalq artisti bo'ldi yig'ishtiramiz endi bunaqa hmm. narsalarni likliklarga -lik, hammasiga xizmat unvonlarini beraverishni hmm. otajon xudo shukurov yigirma besh yil deganda xalq hofizi degan un unvonni olgan ekan dedilar hmm. so, minbarga chiqib gapirganlar lekin mana hozir ko'ryapmiz hmm. uh, karantindan keyin misol uchun ko'pchilikka misol uchun mana blogerlarga ham berib tashlashdi ko'krak nishoni yana nimadirlar bir narsalar bir narsalar berilyaptida lekin o'sha bergan odamni so'rasangiz yettini yetmish yoshgacha odamdan so'rasangiz hech kim tanimaydi uni ok bi viloytga olib borib qo'sangiz tanimiydi uni hech kim bilmaydi просто internetda mashhur internetda o'zini qanaqa auditor o'n besh yoshdan yigirma besh yosh o'ttiz yoshgacha bo'lgan auditoriya kuzatadi uni yettidan yetmish yoshgacha odam kuzatmaydi uni endi man demoqchi bo'lganim nimaga ani o'sha ko'krak nishoni bo'ladimi unvon bo'ladimi medal bo'ladimi haqdorlarga bersin hmm. haqdorlarga man o'zim uchun demayman hmm. man umumiy ma'noda aytyapman haqdorlarga bersa arziydida qaysidir hmm. ma'noda motivatsiya to'g'ri misol uchun unvon unwa... hech narsani bermaydi mana shuncha muxlislarimiz bor alhamdulillah misol hmm. uchun muxlislar hmm. o'zini ishonchini mehrini e'tiborini berib qo'ygan eng katta unvon mana shu muxlislarni e'tibori muxlislariz muxlislarngiz bitta bitta nе то xatti harakatingiz muxlislaringizn ham yo'qotib qo'yadida muxlislariz am voy man nechi yildan beri shu blani ijodimni kuzatib yuradim mana bu holatni vay вобhе o'zni anaqa qilib qo'yibdi bo'ldi endi man muxlislik qilmayman desa noto'g'ri narsada у е u minus u ijodkorga вот mana shunaqa narsalar misol ko'pchilik manga aytadi dilshod mana shuncha yildan beri anaqa qilasam biror nima berdimi yo'q zany berdimi yoki nima deb e'lon qilaylik masalan intervyuga chaqirsa nima deb e'lon qilaylik aktyor xonanda teleboshlovchi xizmat ko'rsatganmi yo yoki xal yo' voy nimaga deydi bilmasam u manga bog'liq emas u o o'sha vazirlikka bog'liq berish bermaslik uni o'ylab ko'rib u stajni ko'rish kerak yigirma besh yil yigirma sakkiz yillik ijod qilib yurganlar bor zor 'shularni orasiga balki bani qo'yib qo'yisa endi esiga tushib qolsa deyman ko'pchilik hali aytadi nimaga sanga bermagan tanish bilishlarim nimaga munisa rizayevada ham по моему xizmat ham yo'q shunaqa bilmayman u ham u ham shunaqa degan sakerak то есть u ham ancha yildan beri o'sha endi ак hamma butun man qanaqa deb o'ylardim izmat ko'rsatganmiz xalq artisti deganda bu butun o'zbekiston е taniydigan odam o xalq artisti bo'lsa kerak deb o'ylardimda hayolda misol o'sha aytadigan bo'lsak munisa rizayeva siz dilshodbek kattabek tanimaydigan odam yo'qda уже то есть o'zbekistonda hamma biladi то есть и yana pарадoksальный joyi bor familiyangizni aytishgandir familiya kattabekov lekin o'ziz kichkinasiz deb то yeah. есть o'shani ham pk hammani hayolida kattabekov desa ismingiz ham etmas просta kattabekov desa kimnidir eslamaydi hamma sizni сразу biladida yeah. то есть меn o'ylardim mana shunaqa odamlar как бы xizmat xizmat emas xalq artisti как бы unvoniga как to'g'ri keladi deb o'ylagan ekaman endi hozir aytyapsiz nechadr yil ijod qilish kerak nimadir ham uni ham kimdir hal qilish kerak endi siz o'za ood aka bilan yaxshi ekansizku ozgina so'rasangiz bo'lmaydi o endi man именно boribedрямо so'ramaymanku baribir u narsani baribir o yo'q mana misol uchun man aytyapman manend man ozod akagai misol uchun yo'naltirmayman bu narsani baribir o'sha madaniyat vazirligida faoliyat olib boradigan har bitta vazir bo'ladimi rahbar bo'ladimi xodim bo'ladimi baribir o'zi tushunib yetib berishi kerak deb o'ylaymanda de. hmm. baribir ijodkor ham kutadida yes. to'g'ri xalq tomonidan misol uchun berilib bo'lgan alhamdulillah oh. endi baribir davlat tomonidan ham qanaqadir shu ijodkor uchun ozgina bo'lsa ham motivatsiya berish kerak chunki bizar chetga chiqib ketayotganimiz yo'q yoki bizar chetga chiqib bir qanaqadir no. bir davlatimizga bir yoki o'sha o'zimizni o'zbek san'atiga bir minus keltiradigan bir xatti harakat qilayotganimiz yo'q man именnо bitta odamni misol uchun ismini keltirib aytmaymanda berish kerak deymanda нетоко bitta manga emas hali olmaganlar ham bor hmm. o'n besh yil yigirma yil ijod qilib yuribdi so'rasangiz xizmat ko'rsatgani ham hmm. yo'q yoki xalq artisti unvoni ham yo'q lekin mana ikki ming yigirma birdan keyin karantindan keyin chiqqanlarga blogerlar hammasi hammasiemas umuman hmm. konkret hmm. zo'r hmm. ijod qilayotgani hmm. ham bor и umuman hmm. hmm. shabarcha hmm. ijod hmm. qilayotganlar ham bor shabar degan so'z borladiku o'shalarga beryapti qanaqadir aktrisalarga rang nishonlari beryapti yana beya viloyatni qanaqadir bitta viloyatni hokimini shafyorigacha beryapti ko'krak nishonni uni hech kim tanimaydi lekin <laughs> lekin <laughs> beryapti uni baribir kimdir qarash kerak uni nazoratga olish kerakku taqsim medallarni o'sha ko'krak nishonlarni taqsimlayotganda baribir y to'xta mana bunga nechi yil bo'ldi chiqqaniga срог qarachi ikki ming yigirma ir mana buchi ikki ming o'n beshzgin mana buga nechchi bo'ldi voy bu to'qson olti nechi yildan beri o'zini statusini saqlab kelyapti mana shu narsa давай mana shunga anaqa qilaylik да mana shuni qilaylik degan narsa bo'lishi kerakda anaqada ko'pchilik so'raydi nimaga haliyam berishmadimi deganda ozgina bo'lsa ham baribir endi bilintirmaymiz baribir botadida ijodkor uchun конечно yo'qmi dilshod deydi yo'qmi hali yo'q eng botadigani anavi sizga ham uncha bilinmaydi gapingizn oldim ota onangiz an har yili misol uchun bir yilda bir marta ikki marta o'sha medallarni taqdirlanishi e'lon qilinadiku televizorlarda e'lon qiladiku uyda ota onasi ko'rib o'tiradi o'g'lim mabodo ma? hmm. bu yil saniyam chaqirishmadimi sanga berishmadimi medalni yo'q ona desangiz ham mayli bolam bu yil ota ona qancha yildan beri kutyapti shu o'g'lini hech bo'lmasa shu bitta qanaqadir bir mukofotlab shu bir rag'batlantirib qo'yishini no. ota ona kutadida eh? mayli o'g'lim deydi lekin ich ichidan o'tadida baribir shu bolam ham kichkinaligida oldimizdan ketdi o'zi o'sha yerda musofir yurtda toshkentda o'zini o'zini eplab o'zi epaqa bir narsalar qilib yeb yurib o'zini o'zi eplab yuribdi shu yoshgacha mana lekin nahotki shu o'g'limga ham shu bir narsa berishmasa degan narsa baribir odam mana buidan o'tadida конечно sizlar ham misol mana misol uchun mana shu narsani proekt qo'ydinglar o'ziz aytdingiz qaysidir ma'noda ozgina o'sha narsa ham kerak bizlarga просмотр kontent ertaga bari nimadi foyda ham kerak bir yil ikki yildan keyin bor yana bir o'sha именно internetdagi proyektlar bo'yicha qanaqadir medallar tasis etilgandada sizlarni qilgan pryektinglani boshlaganlariga besh yil bo'lyaptida lekin bir yil bo'lmaganlarga bittada bersa sizlarga ham alam qilmaydimi sizlar besh yildan beri ushlab turibsizlar statusni

sizni u depressiyaga olib borishga rosa harakat qilib qo'yadi o'zi bilmagan holda o'zi bilmagan holda hayron qoladida prosta обычно hayron qoladi кактак aka degandan keyin eh deysizda nimaga mana bu karantindan keyin deb bir ikki uch marta anaqaa karantinda qanaqadir ham kriterlar o'zgarishlarbo'ldimi yo'q в blogerlar ko'payib ketdi karantinda msol ikki ming o'n to'qqiz ikki ming o'n sakkizlada yo'q ediku unaqa narsalar blogerlar vaynerlar ko'payib ketdi tiktokerlar bir narsalar bo'lib ketdida o'shalar mana hozir ikki uch yil уже to'g'ri yo'lda ishlayotganlari ham bor man hammasi demayman endi anavi nе to yo'lda umuman ijod ko'rsangiz bir tayinli bir narsa vayn ham yo'q boshqasi' ular ham misol uchun mana chiqib yotdi hozir kliplarda hali o'tdi hali botdi karantindan keyin ijodini boshlaganlar bor misol uchun bir yil ikki yil bo'ldi o'zbeko'haga umuman media sohasida internet sohasida eng katta bum karantindan keyin keldi chunki bekorchilar ko'payib ketdi tiktok o'sha payt avjiga chiqishni boshladi o'zi tiktokdan tokdan ko'pchilik ko'payib ketdida karantinda qiladigan ish yo'q tiktok nimadir qiladi u qiladi и bu yerda instagram hozir instagram boлее менее edi keyin o'sha ves tiktok auditoriya instagramga o'tishni boshladi hozir oldin ko'krak nishoni misol uchun karantin oldin ko'krak nishoni haqiqiy ijod qilganlarga berilardi faqat internetda emas xalqni tadbirlarida davlat tadbirlarida viloyatlarga chiqilardi yozlarda uch oylab viloyatma viloyat yuriardi hmm. avtobuslarda issiqda issiq demak yozda jazira demak borilardida boringlar xalq bilan ijodiy uchrashuv xalq bilan to'g'ridan to'g'ri primoy uchrashuvlar desa borilardi gastinida yotilardi nima bersa o'sha yeyilardida hmm. lekin uch oy xizmat qilib kelasizda sizga bermaydida mana bu yerda endi chiqqaniga mana sanga deb berib qo'yasiz u alan qiladida man nimaga bordim unda shuncha mehnatim ketdi shunh ketgan vaqtga ketgan shuncha auga odam achinadida baribir то есть tushunib turibman hozir kimdir зритель ko'rib bu bola bir kimdir o'ylashi mumkin negativ fikrlaydiganlar ham bor misoluchukidirunaqa o man so'rab so'rab уже man so'ramayman man u narsani so'rash uchun yoki medal olish uchun aytilayotgan gap emas bu просто отношениеd bu ham bitta qanaqadir глоbaльный muammoda bu narsani e, просто man aytib qo'yishim kerak xo'p hmm. <laughs> hmm. manga berishmasin lekin like, man aytyapmanku man bilan bir vaqtda boshlaganlar ham borda mayli manga berishmasin yigirma yillik ijod qilayotgan san'atkorlar borda ovozi bor kerak bo'lsa jonli konsert beryapti bera oladi ham ana o'shalarda yo'q xizmat hmm. ko'rsatgan yo'q xalq artisti yoki misol uchun oddiy o'sha ko'krak nishonisi yani. hmm. ham hmm. yo'qda shularga bersin arziydi haqdorlarga bersa arziydi gap hmm. yo'q man преteнзиam yo'q endi haqdorilar berilmay man ijod blogerlarga bersa nima deydi o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan vayner deydi o'zi shunaqa bo'ladimi n bilmadim endi u nima deydi o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan bloger xalq blogeriga xalq vayneri prosta o'sha haqdorlarga bersa manimcha arziydida o'sha medalni statusi уровен bo'ladi yoki ko'krak nishoni deymizmi o'sha narsa ba'zi esdan chiqarib qo'yishayotgandayda da tushunyapman aktual bo'lib kelayotgan kimlargadir berilyapti согласен kimgadir o'rinli kimgadir noo'rin berilayotgandir ну oldindan shuncha yana har yili kutasiz kutasizda berilmayapti ijod qilgingiz ham kelmay qoladidaда o'ylaysiz shuncha qilgan narsa nima uchun bo'ldi o'zi oldinlari misol uchun yuringlar davay davlat tadbirlariga boramiz deydi yoki ketdik uch oylab viloyatma viloyat yuramiz hop nima mana gap yo'q misol uchun gоси yish ichishlar ko'taradida mana bu yerda to'ylarigizni tashlab ketasiz gap xo'p evaziga oxiri nima oxirida an zvania berishi mumkin bir narsalar berishi mumkin deydida olib ketadi lekin oxirida finalda yo'qda o'sha aytilgan narsa berilgan va'dalar bo'lmaydi bormai manaman bir yil kilometr chaqirishyapti bormaymanda chunki bilaman yo'qligini bilamanda ko'ngil sovsa yomanda ijodkor ko'ngli sovsa bu eng yomon narsada o'shaning uchun ham ijod qilgisiz kelmay qoladi ну <laughs> да <da>. даsizda <laughs> mana bunaqa xalq o'zi ham aytadi mi nimaga ko'rinmay qolding yoki lekin bilmaydiki buni orqasida qanaqa kechinmalar qanaqa dard bor nima bor nima bo'lyapti mm -hmm. unisi bilan hech kim bilmaydi yoki qiziqmaydida nimaga ko'rinmayapsan nima odamlar chaqirmayapti talab qilmayaptimi yoki lekin bu yoqda mana bunaqa narsalar borda bu sizga anaqa emasmikan balki endi bu fikrda bu ham aytaylik etiyilik... siz juda boshlagansiz boshlagansizda ijodni то ест sizni mundoq olib qarasa esingizni taniganingizdan beri ijodni ichidasiz ijod ijodkorsiz тоесть ko'pchilik sizni yoshingizda boshlayaptida ijodni hozir munday olib qarasa mana Rajabboy ijod ijodkor deb s Men ijodkorman конечно endi gap sothishni yaxshi ko'radi gap sochishni mana 28 yoshda boshladi-da. endi bu yoq nimaga o'sib ketadi endi uni xudo biladi конечно Darichi nimagadir olib keladi тос shuncha qilingan mana alam ham qiladida butun umringizni ijodga tikib yuboryapsizda qo'pol qilib aytganda ijod qilyapsiz boshqa qilyapsiz и люди odamlar baho baho bermayi qanaqadir qadrlamayapti o'sha narsani хотя aytib qo'ysa ham qanaqadir nimadir o'sha siz aytgandey o'sha unvonmi boshqasi bilan bersa ham odamga приятно bu narsa то истлюбой нarsa baribir bitta shirin so'r odamni rhlantirib yuboradi ha keyin дальше yan uyga borsangiz mana dada bugun besh oldim desaniz a bo'pti desa demak besh olishim kerak emas ekanda да dadam bo'li turib tashlab yubordiu uch ham olsam besh oldim desa o o'g'lim malades qani nima olib beriy desa bo'ldian ruhlantiryapti уже да да а мотивация уже yana besh exactly. olaman uh, nah. yeah. yana besh olishga harakat qiladi yana ijod qilgisi keladi misol uchun agar rag'batlantirib tursa haqiqiy endi mana bu yerda siz besh olib kelyapsizda ukangiz uch olib kelyaptida lekin dadangiz sizni beshigizga indamayaptida uch olgan ukagizga ha deb snikr shokoladlar bir narsalar olib bersa siz sizn bunday qarasaa o man ikkiga o'qiganim bo'lsin deysizda odam bo'lmaysizda siz bo'ldi o'lasiz o'sha yerda onasini emsin m maktabda o'qib besh olib manga sneki olib bermayapti ukamga olib beryapti ularuch o ikkiga o'qiyman deysiza bo'ldi в е haqiqatdan hayotingizni to'xtatasiz уже qarashingiz ham o'zgaradi o'sha ikkiga qarab ketasiz bo'di bir yuz ikki bo'lmaydi короче hurmatli san'at va madaniyat nima vazirligi ko'rib chiqinglar kimlarga berayotganinglarni ko'krak nishonini mundoq bir unvonlarni o'tirib man a mana bunda so'kib yubordi oxiri sezmayapsizlarmi bilmayapsizlarmi deb bu ham endi period bo'lsa kerak manimcha o'zingiz ham bu narsani tushunib turibsiz наверное ikkinchi дыхание keladida наверно mana shu периодdan o'tib olsak просто kech bo'lmasin deymanda да после пожар u yomon narsa u yomon narsa а yaqinlaring no. tirikligida qanaqadir bir nimadirlarga ega bo'lsang xursandchiligini ular bilan baham ko'rasan ertaga уже yaqinlaring sani orqangda shu o'ttiz yil qirq yil davomida o'g'lim o'g'lim davay akam ukam deb turganlar bo'lmasada a keyinbersa kerak emasd qatta eding o'n yil oldin qatda eding deydiku temirni qizig'ida bosidi deyiladida kimdirlar aytadi to'g'ri endi san u narsani no. no. olish no. uchun mana hozir ular ijod qilyaptida deydi endi ular ijod qilyapti hozir ular e'tiborda ularda kontenti zo'r boshqa uyog' bu yoq xo'p deyman biz hozirдврем lekin uni ismi bilan bizani ism aytib turib bunday chiqarsa birinchi ismga qaysi ko'proq ismga e'tibor ketadi qaysi ismga ko'proq ovoz beradi bunga ham ga mana buni ismini aytsa buni taniydimi o'sha millionmi hozir aholi o'sha o'ttiz olti million ichiga sh xalq orasida shunaqa o'sha kontent hozirgi zo'r ketayotgani ovoz ko'rinyapti internetda zo'rda o'shani uchun unga berishyapti sen nima qilyapsan hech narsa qilmaysan o'han uchun senga bermaydi lekin undoq tarixni bundoq titlash kerakku hmm. o'sha eski hofizlar ham uch yil to'rt yil olib qo'ymagan to'g'rimi ham o'sha hmm. hmm. paytda aytsa bo'ladiku nimaga man uch yil to'rt yigirma besh yil otajon xudo shukurov yigirma besh yil deganda hmm. xalq hofizini olgan endi bizanikini ham no varaqlab ko'rsa ko'rish kerakku stajni ko'rish kerakku <tarişim> nechchi yildan beri bu shuni ichida yuribdi ketib qolgani yo'q qancha tadbirlarga chaqirsa yo'q demay so'zsiz boradi No. i keladi yozdi yoz demaydi qishi qish demaydi xalqni de. oldirda bir qanaqadir uni minus tarafi yo'q o'zbek shou biznesiga bir minus keltiradigan bir xatti harakat qilmagan chiqib olib bidir bidir qilmagan gapirmagan yoki mm -hmm. negativ gap gapirmagan yoki misol uchun no. shu narsalarni umumiy na olsada mm -hmm, shuni mm -hmm. bersa bo'ladiku hop bu yil san ko'rinmayapsan so, o'shanig uchun senga bermayapti yo o'zi qanaqadir ham mana shu anaqalarga <laughs> blogerlarga judayam bir boshqacha e'tibora chetdan kimdir ham kelsa lekin bu narsalar ham o'ylaymanki вечный emas o'zgarib ketishi kerakda hech qaysi bir narsa baribir abadiy emasda abadiy emas mana shu narsalar o'tib ketadi deyman hali ham o'zim o'taman o'tib ketadi abadiy emas hech bir narsa abadiy emas hamma narsa o'tadi shon shuhrat davlat mansab lavozim mashhurlik kibr maddohlik izlamachilik hammasi aqtinchavaqtincha yuchuqlar tanishlar qiy chuv baqir chaqirlar bittada berib olib qo'yadiyu kerak bo'lsada to'g'risi uni главный odam o'zini odamiyligini yo'qotib qo'ymasa bo'ldi bandaniki muhim emasda mana so misol uchun biz endi mana mukofot medal deb gapiryapmiz bandaniki muhimemasda baribir ollohniki muhimda olloh o'sha eng asosiy o'sha anaqasini berib qo'ysa medalni да bandalik medalini berib qo'ysa bo'ldi bandaniki Bandani muhim emas endi yani, balki bu sinov bo'layotgandir nima deydi haligi ollohniki hikmatli bandaniki minnatli deydiku shunaqa narsa joyga oh, urdiz joyga urdiz вообще воshе joyiga urdiniz lekin bu ham <laughs> endi nima <No>. deydi u man berish uchun gapirmadim bersa ham bermasa ham просто baribir kimdir gapirish kerak mayli ebu bu muammoda bu narsani aytmasa men bir kimnidir adresiga misol uchun gapirmayapman bu narsa mayli manga bermasan mandan keyin an shu misol uchun chiqib yana bir yigirma yil o'ttiz yil ijod qiladida <laughs> unga ham berilmasa unga ham бед а конечно конечно bandan keyin ijodini boshlaganlar ham bor ikki minginchi yilar boshlagan bor ikki ming beshichi yilarda ijodini boshlaganlar bor просто yosh jihatdan mandan katta yilbo'lib qldi una ulargaham misol uchun o'n besh yil yigirma yil bo'laptida o'shalarda ham yo'qda mano'shalarda ham yo'q да harakat qilyapti boshqa qilyapti lekin ho'p zo'r ijod qilyapti o'shalar ham to'ylarga chiqyapti boshqa qilyapti ijodi zo'r hit qo'shiqlar qilyapti lekin o'shalarda ham yo'qda man bitta o'zim so'ramayman unq saralasa xalqqa munday qo'yib qo'ysa munoq xalq tanlab oladi sifatli nosifatli unga berma mana bunga ber mana bu nechi mana bun zo'r asarlar yaratgan mana buni hali ham kinolarni ko'ramiz mana bunan bitta qo'shiq qancha radiolarda aylanadi qulog'imizga yoqadi mana bu bo'lmas ekan bo'lmaydi bu noto'g'ri narsa qilyati noto'g'ri hayp qilyapti noto'g'ri vayn qilyapti yoki boshqa narsa degan narsalar ajraib oladida magazinga kirsangiz ham hamma narsani talab ketavermaysizku o'zingizga yoqadigan tabingizga mos o'zingizni cho'ntagingizga mos o'zinizni oilangiz iste'mol qiladigan sevadigan narsani iste'mol qilib olib chiqib ketasizda да xuddi shunday narsada ashula aytmaysiaz hozir bitta yo'li bor lekin shu mustaqillikdan oldin bir <laughs> yaxshi o'zbekiston haqida ashula chiqarib yuborsangiz aka olasiz toчнi ayoq endi chiqib keladiku bayramdan oldin t manashunaqa ashulalarh да сразi yoki biron bir именно v qanaqadir tema bo'layotgan bo'lsa hozir mana futbol bo'lyapti futbolga ashula chiqarish keyin yana undan keyin yana qanaqadir общий temalar bo'lsa pashinga ashula urib urib ketaversa qaysi biridir nuqtasi tushadi keyin oxiri shunaqa shunaqa yetib borib hammasi yaxshilikka да sizni ko'nglingizn cho'ktirmasligingizni so'raymiz aka sizdan yaxshi aktyor yo'q yo'qshuyga bitta nao qo'yib beras серьезно bu bilasizmi <laughs> anunga o'xshaydi baribir o'sha sinovda ijodkor uchun sinov ijodkor <laughs> uchun mana kimdir yorqin <laughs> chiqib keldimi unga там unvon berilyottimi boshqa qilyaptimi uni eplab bo'lmayapti misol qo'llarni bundoq qo'larini mundoqi kibrlanib ketadiganlar bor bitta ko'kragioib kibrlanib ketgan bir <laughs> o'sha sinovni qanaqa qabul qilayotganliiga bog'liqda kimdadir aytaylik endi man buni uncha yil ijod qilmaganman bu uchun man keyin qiyin bo'lib qolishi mumkin edi то qaysidir ijodlarim bo'lgan oldin endi hamma demayman ko'pchilik bilgan vaynna olib yurganmiz biz ham boshqa undan keyin mana shu nima gapgacha bo'lgan periodda ozgina tushunmay yuraverganman nima qilishni bilmay nima gap boshlashdan oldin juda endi kuchli depressiya bo'lsa ana o'shanga kirib keyin nia gap boshlanganda hozir yaxshi chiqib depressiyadan ancha ko'z tegmasin yaxshi bo'lib qolgan то есть bu ham bitta sinov bo'lsa kerakda balkim и qanaqadir olib kirib mana shundan qanaqadir endi chiqib harakat qilib yurganimda ham bu ham hali ham sinalyapmanda то есть qani o'zimni yo'qotib qo'yamanmi endi yo'qmi endi bizani kimdirlar ko'ryapti подписчик ko'payyapti ko'ryapmiz что yaxshi yaxshi ketyapmiz это хорошо qani o'shandan keyin ham o'zimni yo'qotib qo'yamanmi yo'qmi chunki ijodkorni bilsangiz agar mana shu olib borib olib kelaveradi o'zingiz bilmay qolasizda an звезда н berib yubordingizmi yo'qmi eplolmay qoldimi odam yaxshi ma'noda nimanidir gapirib qo'yishi mumkin mundoq qarasa звездаni berib yuboribman o'zi bilmagan holda manda ko'p bo'ladi bo'lib keyin o'tiraman xafa qilib qo'ydimu mana bu odamni deb qo'yaman chunki bo'ldi уже endi obro' e'tibor bor nima gap ko'rishyapti bo'ldi nima nima de gaplashisha ham o'zgarib qolganda ozgina ani ozgina bo'rziylashib qolganmanmi qilib keyin to'xta to'xta sardor nima qilyapsan deb qo'yamanda o'zingni bos sinalyapsan deyman hozirgi mana shu ijodkorlar mana shunaas yomon kuchayib ketganda shunaqa aka hozirgilar shunaqa beskilar eskilar eskilar aka biz o'zimizda bo'lamizda biz hozirgilar aka bor boru hozirgilar eskilar eskilar o'zi toshkentga qachon kelding desa mana o'tgan yili kelding ha aka yaqindaki ikki hafta bo'ldi kelganim yoki rostdan adashib kelib qoldingiza yo'q yo'q shunaqa keldim именно yurgundin xorazmda paterham berib yubordi ozgina bizni do'stlar bilyapti partnyor hamma endi mani aytgan bo'lsangiz kelganlarda suhbat zo'r bo'ladi ha да shunaqa faqat lekin faqat yeyishdan ortmayaptilar hamma narsani ochib eshitib o'tiribman aka e suhbat yaxshi ketyapti endi sizni ham boyagiajrag vaq vaqt o'zini yo' hali yo'q yo'q bitta narsa bor blit savollar u qisqa yoki коh xohlagangizcha javob beraverasiz endi takoй savolar u ham filosofskiy o'tkazib yuborsam ham bo'ladimi qanaqa keyingisi degan narsa o'ladi agar javob bergiz kelmasa конечно farqi yo'q farqi yo'q xohlasangiz вообще boshqa javob bering umuman to'g'ri kelmaydigan честga tegadigan nafsonatga tegadigan savollar yo'qmi iqil bor aka gap govdada emas duxda lekin aytib qo'yayefirda nima qatorga borib keldingizu qalay yo yaxshi qatorlar atmosfera zo'r qator davlat vashi osiyo kubogiga zo'r tayyorgarlik ko'rishgan lekin qator mm -hmm. davlata boradiganlarendi ma ma'lumot o'rnatib qo'ydim lekin juda qimmat ekan qimmat shahar ekan mm -hmm. dubaydan ham qimmat ekan uh -huh. uh, taksilarda yursangiz ham ovqatlarini yesangiz ham benzin narxlari ham hali magazinlarga bir narsa olaman desangiz ham a qimmat ekan гостини ham qimat поshi endi shunga yarasha ular davlat shu rivojlanish uchun shu narsani o'tkazish uchun rasxod qilganda endi shun uchu mano'ylayman narxlarni ko'taribqo'yishgan biletlarni ham narxlari qimmat ekan o'yinlarniki lekin endi bizar bordik zo'r воh atmosfera ehau boldingiz где то sakkiz kun bo'ldimda birinchi tur bilan ikkinchi tur o'zbekiston o'yinini o'sha stadionda o'tirib ko'rdik suriya bilan o'yinni ham keyin hindiston bilan o'yniam birinchi o'yin endi nicha bo'lib qoldi ikkinchi o'yin keyin hindiston yutishdi mana уже undan keyingi hozir bu endi intervyu bir haftadan keyin chiqadigan bo'lsa ужe bugun chorak finalda o'ynashadi o'ynashib bo'ldi desak ham bo'laveradi endi да intervyu bir haftadan keyin chiqadi biz bir hafta oldin yozamiz chunki abu borib keldilar bitta akamiz bor bizni guruhda ijodiy guruhda ular ham litis degan guruh gruppani eshitganmiz qiz saltol otib yuradi o'shalar bilan birga borib kelishdi ular ham o'sha uyoq buyo etishyapti вощ qimmat i qiziq holat bo'ldi lites misol lites gruppasi er xotinlarda kadrda har doim xotini bo'ladi eri bo'lmaydi и ular juda ko'p davlatga borishadi borib o'sha yerda именно o'zbekistonni ko'p продвигать qilishadida qaytib kelyapti aeroportdan kutyapman aboka chiqdilar litisda o'sha yarik degan yaroslav degan bola u eri chiqib kelyopti bunaqa natro tinchlikmi nima bo'ldi desam да блин невозможно deyaptida nima tinchlikmi desam kelganda anai pasportni ochib qarasa pas pasi vizasi bor braziliyanida типа qanaqadir подозрение ushlaganmi asabiga o'ynab o'tiravergan ekandaanha o'tga olib kirib bu yerga olib kirib toshkentda toshkentda bo'layotgan narsada o'tga bu yerga o'tgan kuni bo'lgan o'tgan kuni kelishdi ular u yerga olib kirgan bu yerga olib kirib keyin chiqqandan keyin asalga qarab asal o'zbekchani uncha yaxshi bilmaydi adashmasam ну не суть qarab Yeah, hayotda bo'yiniz kichkina ekanu bo'yingiz uzunmi deb o'ylabman videolaringiz yaxshi bundoq qarayapmanda pogranichniksan taniyopsan kimligini an mana shunaqa ilmoqli gaplar qilib qo'yishadi ekranda boshqacha ko'rnar ekansiz hayotda kichkina ekansiz да то есть mana shu hamma narsaniay суть boru bilyapti kimligini подозрение qilib nimaga nima keragi bor man shunga tushunmayapmanda anavi jahli chiqyapti man aytyapman добро пожаловать на родину desam kulib yubordida прsta an og'ayni уже bollar kulib yuborishdid да добро пожаловать bizaga deyaptida то есть dubay qatar anaqalar dohalardan qaytib kelyapti ko'p chiqishadi juda ko'p именно o'sha o'zbekiston bayrog'i bilan har xil videolar olishadi kontent qilishadi kontent qilishadi прям ularniki mировой kontentda youtubeda milliontadan ortiq подписcчиi bor то ест shuncha harakatda и boshqa joyda bunchalik qilmasa o'zini uyida lekin men aytdim брат dedim oradan yillar o'tdi mana birinchi savollar ni savollars tushib ketdi так boshlang qo'ying aka telefoninizni nega sho yo endi aytaman endi uzr biza sal kech boshlab qo'ydik yo bo'ldi qo'ydikyo' mana так birinchi savol qirq yil boy bo'lib yashash либо yuz yil kambag'al qirq yil boy bo'lib yashash nimani tanlagan bo'lardiz misol uchun qirq yil boy bo'lib yashashimi либо yuz yil kambag'al yuz yil kambag'al endi ko'pchilik baribir eskida shunaqa gap borku haligi ko'proq umr ko'rgin uzoq umr ko'rgin deydiyu mayli o'rta holi o'sha kambag'al bo'lsa ham shu yuz yil shu yuz yil shu qirq yilda erisha olmagan narsaga yuz yilda bemalol erishsa bo'ladi deymanda ko'p narsa qilishga yaxshi ishlar amallar qilishga erishiladi hozi qirqqa ham bormayan o'tib ketayotganlarni ko'ryapmizku oldin sтtабильнi yosh sakson to'qson desa saksonda o'libdi desa ha qaribdi to'qsonda hozir o'lim yosh tanlamayaptida ko'ryapmizku hozir вобщеhyuz yil kambag'al bo'lib yashash o'zi siz boy odammisiz ще yo'q o unchalik emas oddiy oiladan chiqqanman hozir hamha anaqa ko'pchilik iytihadi endi boy buni puli ko'p boshqa xuddi anai amerikadagi ди домo'ynagan makal kalkinga o'xshab yo'q jam unchalik emas hali agar unaqa bo'lgansiz bosar tusharimizni bilmay qolardi biz ham ayrimlarga o'xshab kibrlanib osmonda uchib yurardik kind shunaqa bo'lgan yoki o'zi bu yerda yurmasdikd chetga hetga chiqib ketgan bo'ladibiz biz shu ona yurtimiz o'zimiz shu yerda o'zimiz ijodimizni qilib kichkina kichkina tijoratlarimizni qilib yuribmiza sekin sekin kimdandir oldin kimdandir keyin deydiku hech kimga xalaqit bo'lmagan hayot bu poyga emas hayot bu собственное путешествие nima bo'ladi tushundi hamma birov bilan anaqa oyga emas перевод qilishdan qiynalaman tushundim lekin так siz har kuni qiladigan lekin qilganingizdan qayta qayta qiladigan ishingizda qilganingizdan afsus qiladigan ishingiz bormi asabiylashaman juda yam tez asabiyman asabiylashib turib kimnidir xafa qilib qo'yishim mumkin endi yaqin insonlarim endi insonlar darajada cчестg tegapmas qattiq gapirib yuboraman boshqa qilib qo'yaman mana shunaqa ozgina shunaqa asabiy bo'lib turib xafa qilib qo'yaman ba'zi paytlardi uydagilar ota onamiz misol uchun yaxshimisan deb telefon qilsa opa hozir qilib yuboraman hozir ko'ryapsizku deb o'zigiz bilmay oldin gapiriuborasizdkeyin ozgina vaqt o'tgan oy hozir onamga baqirib qo'ydim hozir е besh minutdan keyin u onam bormi yo'qmi hech kim bilmaydi olloh bilguvchi hech kim qaysi qachon ketishini hech kim to'xtahoir shu boya telefon qilib anaqa qildilar oz sal 'alati bo'i qoldi bir soat iki soa o'tib ketib qoladida keyin orada o'ylab to'xta xafa ilib bo'lding de urib qaytb telefon qilib opa boya nima deyaptigiz uzr anaqa bo'lib qoldim shunda ham men sendan xafa bo'ldim demay yo'q yo'q bildim anaqagoldi man am naaro telefon qilib qo'yabmanda mana shu ham da хотя бы urushib bersa ham uncha qilmaydi o qattiq gapirib yubordim opa desam yo'q yo'q manga anaqa qilgani eshitilgani yo'q qattiq deb qo'yadilar onada baribir eng yomoni shu shu asabiylashaman keyin asabiylashib bir narsa qilib qo'ysam keyin afsuslanaman endi shu narsani yo'qotishga harakat qilyapman hozir i ayniqsa oilada uylangandan keyin uylanmagan lekin opiti katta bolalig hamma narsani уже bilib olganman так keyingi savol eng katta qo'rquvingiz nima nimadan nima bo'lishidan qanaqadir voqea sodir bo'lishidanmi или misol uchun nimada yaqinlarimni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman ayniqsa ota onam bilamiz chunki mana hech kim bu dunyoga nima deydi qila olmaydi. Ha, hech kim qolib ketmaydi endi shu narsani ham tushunib yetamiz bilamiz lekin baribir ozgina qo'rquv bor biz mana hozir zir ulg'ayapmizku misol uchun mana siz to'qson beshinchi yil siz misol uchun to'qson ikki biz ulg'ayganimiz sari ota onamiz shuncha qarilikka yaqin boryaptida manga bitta shunaqa so'z borki shu narsani o'zimga как фиshа qilib olganman ulg'ayish menga yoqmay qoldi chunki onam qariyapti biz qancha ulg'ayganimiz sari ular shuncha qarilikka qarab yaqin boraveradi xohlaymizmi yo'qmi hozir bor misol uchun alhamdulillah borlar lekin shundoq bo'lsa ham biz mana vaqtimiz bilan ishimiz bilan tanlagan kasbimiz bilan oda bu erda yuramiz oldilarda emasmizda yana bir yil ikki yilmi uch yil yashaydimi besh yilmi hech kim bilmaydi bilasiz bir kun baribir o'sha o'lim bor o'sha ularni mm ham -hmm. olib ketadi deb o'ylaysizda уже ketgandan keyingi anaqani man qau qabul qil olmaysiz voy qandoy yashayman hmm. endi mana hozir no, o'ylanib qolamanda onam bu yoqdalar sirdaryoda misol uchun ota onam man bu yoqdamanda muna ko'zimni oldida o'tkazaman kechqurun yotishdan oldi ertasi kuni telefon qo'lib qolsadaashun shunaqa o'tib qoldi desa lekin hozir tirikku deyapmanda lekin o'tganini tasavvur qilsam уже tasavvurimga sig'dir nimadir keladida bo'g'izga tiqilib qoladi uje lekin mm -hmm. alhamdulillah hali tirik lekin baribir bir kun emas bir kun kelib o'sha ular ham hamma hech kim bu dunyoda egal mm -hmm. hammamiz ham o'tamiz kimdir oldin kimdir keyin lekin shu yaqinlarimni shu o'lishini qanaqadir o'ladi degan narsani eslasam yuragim orqaga tortib qoveradi да lekin o'lim haq uni tan olish kerak uni eslab turish kerak shuning uchun yaqinlarni ham borida ham qadriga yetish kerak deb o'ylayman alloh uzoq umr bersin mazmunli так boyagin gap bor ediyu va erkin anaqa erkin vohidov shunaqa anaqasi bor ekan she'ri bor ekanda oxirgi ikkita satri esimda bor ma aytyapmiz mana qariyapmiz bizlar kattalashyapmiz hamma qariyapti eda lekin baribir bayram qilamiz tug'ilgan kuni bayram qilamiz yillarni yangi yillarni o'sha şey, o'shanga именно şey, yig'lamaydi umr o'tdi deb yil o'tdi deb bayram qiladi degan <laughs> mm -hmm. <laughs> anaqasi borda o'sha esimga tushib ketib qoldi так sizda -kha qanaqa qobiliyat bor oxirigacha раскрыть qilolmagan och olmagan deb o'ylaysiz shunaqa bir qobiliyatingiz bormi oxirigacha hali ochib yetishmadim degan aktyorlikdan boshqa boshqa endi aktyorlikk orib qo'ygansizar endima aktyorlik endi ijodkor nima deydi haligi hamma narsani уже qilib bo'ldim desaunga qiziq qolmaydida уже to'xtaydi ha bo'ldi she ijodkor har doim man aktyorlikni zo'r qildim yoki sanatkor bo'ldi qilib bo'ldim yoki boshlovchilik yoki rejissorin qilib bo'li hal unaqa narsa yo'q manda lekin hali ham o'sha ijod qilishda izlanishda davom etyapman man уже aktyorim bo'ldi zo'rgqi bo'ldimi уже qobiliyatim bo'ldi bu bilan hamma narsai isbotlab bo'ldim degan narsa yo'q lekin siz aytgan narsa shu qanaqadir qobiliyat bor lekin hali shun manimcha unaqa manda ali qobiliyat endi man u qobiliyat qanaqa bo'lara o'zi inson o'zi xohlamagan kasbga agar nimadir bo'lib qolsa xohlamaysizku qilsangiz ham mana oxirigacha bormaysiz o'shanda shunaqa bo'lib qolsa mumkin так agar odamzodga hamma odamlarga bitta foydali maslahat bera olsangiz, hamma sizni eshitadi deganda nima degan bo'lardingiz nima deb maslahat nima nimab nasihatmi или qanaqa bitta so'z bilan yoki bitta qanaqadir jumla bilan ertalab ertalabgacha o'tirib bering. farqi yo'q aka farqi yo'q haazizlar deb boshla jumla odamlarga nima deb maslahat bergan bo'lardingiz nima bo'lgan taqdirda ham odamzod o'zini yo'qotib qo'yishi kerak emas birinchi ocheredda kibrlanib ketish kerak emas va vaqtni qadriga yetish kerak bo'ldi chunki man bolaligimdan shu san'atga kirgan bo'lsam besh olti yoshligimda kirgan bo'lsam silar eni misol uchun ma sizni besh olti yoshingizda mazza qilib o'sha xorazmda o'ynab yurgansizda o'n o'n bir o'n ikki yosh o'n besh yoshgacha mazza qilib o'ynagansizda bolaligingizni mazza qilib o'tkazgansiz chang ko'chalarni tepib tizzalari shilinib yig'lab kelib kranlarda suvlar ichib yana chiqib ketib kech kelib man o'sha paytimda bolalar bilan endi yoz oylarida ayniqsa kanikulada to'y sezonlar bo'lgan u paytda tadbirlar ko'p bo'lgan bolalar bilan endi o'rtoqlarim bilan tengqo'llar bilan endi o'ynayman desam dilshod bo'ldi yuz qo'lingni yuv keyin ketdik to'yga yoki konsertga yoki gastrolg deyishardi manga shunaqa alam qilardi man i moshida o'tirib oynadan qarab qolardimda ular manga qarab qolardi man ularga qarab qolardimda chunki bolaligim bilan man tez xayrlashganman erta xayrlashib qo'yganman o'yin qaroq bo'lgan paytimda man ko'proq sahnada ijodda u yerda bu yerda yurganman oilamdan uzoqda bo'lganman har kun tadbir har kun to'y shuning uchun shu vaqt qadriga yetish kerak deb o'ylayman endi o'zidan ketib qolish kerak emas hech bir narsa abadiy emas iham unutish kerak emas так oxirgisi bugun nimadan juda xursand bo'ldingiz bugun bugun yana bir kun mana o'tkazdik sizlar bilan ko'rishdik qaysidir ma'noda yana bir ikkita hayotingizga bitta nima deydi ikkita bir yaxshi insonni olib kirdik do'stmi nimaiki bo'lsa yaxshilikka yana bir kunni birga o'tkazdik misol uchun tinchlikda sokinlikda mana o'tiribmiz mazza qilib suhbat quryapmiz yeah. bitta tomni tagida de. qaysidir davlatda de, qaysidir boshqa joylarda urush janjal u to'polon bo'lyapti biza esa alhamdulillah bizda tinch mana o'tirib mazza qilib gaplashdik suhbat qurdik ozgina bo'lsa mm ham ochilmagan narsalar ochildi mm -hmm. misol uchun и qaysidir ma'noda man sizlar bilan tanishdim sizlar ham misol uchun man bilan tanishdinglar o'zimiz mm -hmm. uchun bir qanaqadir kashf qildikda yeah. haligi tog' bilan tog' emas odam bilan odam uchrashadi deydiku mm -hmm. yeah. shu demak shu narsa nasib qilgan ekan şu narsa pişinabs gozlediñ ke şu narsa boldi şu şandan xursan boldiñ mi şundan xursanmız самый главныйsi intervyu tinchgina yaxshilik bilan o'tdiur to'polon qiy chuv baqir chaqir hali u yog'i endi kelyapti aka intervyu chiqqandan keyin intervyu chiqqandan keyin hali buni ko'rganlar kimdirlar to'g'ri tushunadi kimdirlar noto'g'ri tushunib u mana bunaqa gapirib yuborib turib turib keyn chaqirtirib запрет bunaqa gborsan deydiganlar bo'ladi hali lekin intervyudan keyin umuman ko'rinmay ketishlar bo'lib qolishi ham mumkiniz rlar qilamizda специально joyini joyini kesib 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 короче полный kompromat tayyorlaymiz aka конкретный shu sizga kattakon rahmat mana shunaqa qaranla lekin oxirida so'rab olaman agar agar <laughs> bu dunyda bo'lmasa hamolaman mana shu ikkalasi shunaqa qilgandi да desa o'shanda ham b yana bitta savol qolib ketdi deb yoki hech ke yo' nahech narsama lekin rahmat bizani mana shu nima deydi reytingimiz uchun hissa qo'shganingiz uchun deydimi ochivchasiga agar aytadigan bo'lsak reyting uchun hissa qo'shdingiz

bo'ladigan bo'lsak montaj qilib o'tirgan montajyor tak montaj qilaymi yo'qmi deyapti chunki bo'linadigan narsa manikidan ketib qoladiyu deyapti shua <coughs> e yeah, no, hammasi hazil manimcha man <coughs> tarafdan <coughs> hazil siz endi qanchalik сеrьезно aytyapsiz bilmayman ishongim kelmayapti hozir yetmishga qirqlarga <laughs> <laughs> hamnaq <laughs> bu <laughs> yo'ldan gapdan qolib qochib ketsa man просто hazil deb ishonib o'tiraveraman bu gaplarga <laughs> <laughs> shuning <-tos> uchun <laughs> nмальны ну no, lekin like baribir shunaqa nima deydi qanaqadir ko'nglizdagi ichingizdagi qanaqadir o'sha bezezta qilib turgan и e, ochivchasiga gaplashganingizga rahmat to'g'risi от души aka juda sizni ko'rib вообще xursand bo'ldim да plusjudaam judayam maska taqib boshqa qilib yoqmadiz boricha gapirdingiz nimani his qilayotganingiz o'zimni gaplar aforizmlarga olib borib shu y bor narsani aytish borini aytdingiz nima gap delsa shu har doim nima nimaga o'zinglardashu oddiy gaplaratin да да и bu yoqqa mana boricha gapirib berdingiz shunga rahmat endi bizani zritel to'g'ri qabul qilsa bu yaxshi noto'g'ri qabul qilsa ham eng asosiysi to'g'ri qabul qilish kerak hamma да да hamma o'zini qarish bolonchi deydiku shunaqa endi tirnoq ichidan kir qidiradiganlar ham bor negativlar har doim bor bo'lgan bo'lib kelgan u ular ot voqeasi deydiku yoi eshak voqeasi deydiku o'zi o'tirmasa ayol o'tqazib qo'ysib mana ayol't o'zi o'tirib v o yoki ikkalasi eshak o'tirmasa yerda yuribdishunaqa shunaqa gapirib kelgan gapiradi endi engveradi ну esa sizdagi shu samimiylik от души buyog'i endi xulosa там boshqalardan и biza ham suhbatdan keyin o'tirib nimadandir xulosa chiqarib o'tiraveramizd chunki baribir любой suhbat qanaqadir nimagadir olib keladi и bilan shu suhbatimiz davomida kimgadir bir to'g'ri xulosa qilishga hayot yo'lida bir tupikka kirib qolgan odam hayotini nimadan boshlashini bilmayotganlar bo'lsa shu to'g'ri yo'ldan boshlab ketsa biza bundan xursandmiz qaysidir bitta suhbatimiz qaysidir bir joyi frazasi deymizmi to'g'ri ma'noda to'g'ri unga qanaqadir xulosa qilib xulosaga kelgan bo'lsa biza xursandmiz shu rahmat adusha aka xursand bo'laveringlar kelb turinglar ma shunaqa bo'ldi bo'ldi aka toormayaptimi endi yo'q yaxshi bo'lib qoldi oyoq kiyimni ichib o'tirmadi bo'ldi mana bu yaxshini olib qo'yig undateg nima gap yana nima gap oha gap nima gap yea nima gap oha nima ga nima gap o'ha nima gap yaa nima gap o'ha ga nima ga nima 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 gapniagabo'yingiz bo'yicha приkollar bo'ladimi aka oldin man mana shu narsani jiddiy qabul qilardim xudd честga tegib ketayotgandek bo'lardi keyin keyin katta bo'lib tushunib уже misol uchun obid akalar ham indamasdi ahamiyat bermay qo'yadigan keyin man ham tushunaman nima olloh mani shunaqa yaratgan mayli kulsa kulaversin man ma nimaga anaqa qilaman u mani ustimdan emas u xudoni anaqa yaratib qo'ygan naqsh ustidan kulyapsanmi hmm. yo naqqosh ustidan deydiku naqqosh olloh bo'lsa biza naqshda xuddi shunaqa shuna kulyasan deyman keyin keyin prikol bo'lib ketib keyin to'g'ri qabul qiladigan bo'ldi o'zim ham misol uchun sinfdoshlar bila choyxonalarda <laughs> o'tirib qolsak oxiri hamma duo qilib ketayotgan paytda v mani oyoq kiyimim kiymalaring <laughs> deymanda adashib kiyib ketib qolmalaring deymanda ular mundoq qaraydida manga qarab kuladi o'tgan safar bitta kurtkamni kiyib ketib qolibsanlar desam ha ha bo'ldi bo'ldi sizni точнi qora jentrangiz yo'qda по моему to'g'rimi yo'q chunki qora gentrani katta bolalar minadida серьезно